Assalamu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Qadrlik Bidayla ikramning ko'rmanlari. Hammalariningki mushu vaqti va buningki vaqt xayrlik bo'lsin. Bugun biz Qur'ondan nazar programmamizning umumiy 54-sonida sizlar bilan yana bir qatim yuz ko'rishganimizga to'liq xushamiz. Bidayla ikramda bo'layotgan bu program dunyoning har qaysi joylaridagi Uyg'ur tilini anglab tushunadigan qarindoshlarimizning qizg'in olqishiga erishdi, alhamdulillah. Shu munosabat bilan hammanglarga bizni qo'llab-quvvatlab berganinglar uchun ko'pdan ko'p rahmat aytamiz. Assalomu alaykum ustoz, qanday ahvollari? Alhamdulillah. Fidoyi qarindishimiz Ikromninki sahnani hozirlab bergan. Kirib qo'yib, qochib ketdi. Estağfurullah. Men devam qilay. Obdan turpaylar, hoş keldiler. Muhterem qarindoshlar, bugungi programma ko'rganingizdak Abdulaziz birodarimiz degandek 54-qism bo'ldi. Bir yilning 54 haftasiga to'g'ri kelgandek, har haftada birda hisoblasak, gerçi tarix hisobida bir yildan eshib ketdi, chunki oraliqda ba'zi demilish va yoki boshqa sabablar tufaylidan ba'zi haftalarda dars bo'lolmay qoldi. Şuna ders bulungan haftalar hisoblagan vaqtimizda 54 haftaga tava bo'ldi, ya'ni bir yillik ders bo'lgandi. Bugungi programmada biz nima ish qilyapmiz degan mazmunda e'londa yozilgan izohatlarga diqqat bergan qarindoshlarimiz bo'lgan bo'lsa, ko'rgan bo'lishi mumkin. Bizga mush planni, ya'ni Qur'onda nazar programmasining plani o'rtaga chiqqandan tortib, hammani biladigan, anglab boqmay turib inkos qaytara oladigan qarindoshlarimizning bo'ron chiqarishi, hech nima bilan kori yo'q, atrofga qarab turib ham ergishib mangadigan xalqimizning, avomning oldidagi odam nimaga mangsa shunga qarab ergishish tufaylidan o'rtaga chiqqan bo'ron chopqinlarda xato tushunchalarga, izohatlarga, inkoslarga duch kelganligimizni samimiyat bilan deyolmaymiz. Shunday bo'lganligini hammadan ko'rdinglar. Kunimizga qadar Qur'onning axloqi bilan axloqlangan Payg'ambar alayhisolamning varisi biz deyotgan qarindoshlarningki o'rtaga chiqqan bu masalada samimiy tafsilni anglab boqmasdan ko'zini yumib inkos qaytarish qarsiga tarixda o'tgan boshqa voqelik hadislarga bog'lab turib shuning o'zining ko'ngildagi yomon tushunchalar bilan pomlab ekilib inkos qaytarishi axloq nuqtasidan Payg'ambar alayhisolamning axloqiga yot bo'lgan inkoslarda bo'lishi bizni biraz ko'nglimizni yerim qildi. Biz faqat ilgari bizmi sizlarga o'xshash bo'lganligimiz uchun sizlarni to'g'ri tushundik. Butun inkoslarimizda chiroyli ravishda javob qaytarishga tirishdik. Lekin yana millatninki ulamosi deyilayotgan, boshchisi deyilayotgan, jamoat arbobi deyilayotgan yoki boy xo'jam deyilayotgan insonlarimizning yana bu masalada samimiy quloq bermay, anglamay, chunki anglashga rag'bat yetmaydi. Beshidan bo'lib to'slab kelayotgan, anglamanglar, ezib ketsin deydigan bu xil gaplar bilan o'zi anglab boqmay turiblar, bunga inkos qaytarib bizni har xil shaklda hukmlarga, fatvolarga beni qilgan bichoralarga bugungi programmani bir izohat shaklida o'tirib qo'ymoqchi bo'ldik. Shu e'lon qismida diqqat qilgan bo'lsanglar, boshqa qismga diqqat qilmasanglar mayli, bugungi programma diqqat qilib qo'yinglar. Chunki bundan keyingi inkosinglar foydasini yana o'zinglarga qarindoshlar degan bo'ldik. Gapni uzatib qoldim. Ustoz kirish so'z qismiga aloqador so'zlar bo'lsa anglayli. Abdulaziz birodarni men qo'shib olchi siz. Assalomu alaykum, dunyoning har qaysi joylarida hurmatli qarindoshlar, hammalaringning shu vaqt xayrli bo'lsin. Biz hozir bu Qur'on nazar programmamizni boshlag'ili 1,5 yil bo'ldi. Asosan o'sha 1,5 yil ichida 54-qismga ketdik. 54-qismda bir qatam hisob bergandek
yoki bo'lmaydi umumiy bir tushunchani o'tirib qo'ygandek bir mazmunni o'tirib qo'yayli dedik. Chunki nurg'un qarindoshlarimiz yana dinni yaxshi diniy sohada yaxshi o'qigan bunda qarindoshlarimizni hozirgacha bir ovoz chiqmadi. Ammo chala o'qigan yoki o'qimay turib jamoatning cho'ngib qolgan shunday bir qism qarindoshlarimiz biroz qo'polroq gaplarni qilgan bo'ldi. Ammo bizniki shu programmamizni hozir Ahmadjon nima Abdulaziz Beshto'g'roq qarindishimiz degandek uni bir ko'rib chiqqan taqdirda agar shu chidab turib ko'rsa hargizmi bizga bundaq bir so'zlarni qilmagan bo'ladi. Shuning uchun biz bugun biroz o'zi shu programmalarimizga izohat berishga o'xshash yoki xulosalaganga o'xshash bir masalani o'tirg'a chiqarish niyatida bugun shu biz nima ish qilyapmiz, ya'ni nima ish qilib keldik, bundan keyin hozir nima ish qilyapmiz, bundan keyin yana nima ish qilmoqchi degan mazmunga to'g'ri keldi bu programmamiz. Shuning ustida to'xtalamiz. Biz bu programmani boshlashdan burun nurg'unlagan suhbatlarni qilgan bu Abdulaziz Beshto'g'roq qarindishimiz bilan va Ahmadjon bilan sababi nima degan vaqtida xalqimiz 1000 yildan birisi shu islom dini deb shu islom diniga e'tiqod qilib keldi va 1000 yildan birisi shu islom dininiki oqisiga kirib, ya'ni islom dini degan bir din var bu şeyde. Aşı dinning oqisiga kiriklik, ammo hech bir zaman islom dini bir nijotlikka erishsa degan va'da qilgan hech qanday bir nijotlikka erisha olmagandi. Millatimiz har kuni, har minut sayin o nijotlik ayri qilib qolsin halokatga, yuzlilik va yo'qolish girdoviga yetib keliklik. İslam nomida nurg'unlagan o'zi qarindoshlarimiz aldab berixlik bir bomog'ur bir yerliga u yerda o'zi nurg'un qarindoshlarimizni o'lib ketganligi va nurg'un xonim qizlarimizniki tul qolganligi va bolalarniki yetim qolganligi va Xitoydan iborat bizniki cho'ng bir dushmanimizga dalil isbot olib berganligi o'xshash shunday nihoyatda o'zi ig'ir bir ahvollar bo'lganligi uchun biz bu programmani o'ttirg'a chiqarish orqali haqiqiy islomni, ya'ni Qur'ondan iborat haqiqiy islomning o'zini o'ttirib qo'yish natijasida xalqimizga haqiqiy islomni yetkazish va o'zi burun tortib e'tiqod qilib kelayotgan, ergishib kelayotgan u islomda nurg'unlagan soxtalikning borligi va xatolikning borligining o'zini xalqimizning samiga selish niyatida o'zi o'ttirg'a chiqdik. Shuning uchun bu programmaning aytimi Qur'ondan nazar, ya'ni Qur'on orqali dinimizga qarab chiqish. Yani Qur'on dinimizni qanday Alloh taolo o'zi Qur'on orqali dinni qanday tushuntiryapti? Biz e'tiqod qilayotgan din, biz amal qilib kelayotgan din qanday bo'lib kelgan tarixdan buyon. Hozir biz nima ish qilyapmiz misol. Bunga o'xshash nihoyatda o'zi murakkab misollar, murakkab ishlar nihoyatda jiq bo'lganligi uchun buni ichida misol aqida qismi. Qur'ondagi aqida qismlaridami nurg'unlagan xatoliklar, ya'ni Qur'ondagi aqida qismiga to'g'ri kelmaydigan, hozirgi shu an'anaviy dinimizdagi e'tiqodniki Qur'onning aqida qismiga to'g'ri kelmaydigan yerlari, ahkam qismiga to'g'ri kelmaydigan yerlari va jamiyat qismlari deymiz, siyosiy qismlar deymiz, iqtisodiy qismlar deymiz, davlatchilik qismlari deymiz. Shunga o'xshash nurg'unlagan halol harom masalalar deymiz. Shunga nurg'unlagan masalalarda Qur'oni Karimga uyg'un kelmaydigan nurg'un narsalar bo'lganligi uchun biz Qur'oni Karimdagi shu prinsiplarni, shu ahkamlarni, shu e'tiqodlarning o'zini o'ttirib qo'yish orqali bizniki diniy e'tiqodimizni qanchalik buzilish borligini va qanday qilganda buni tuzash orqali biz yo'limizni to'g'ri bir yo'lga aylantira oladiganligimizni va o'zimizni, kelajagimizni, avlodlarimizni qanday qilganda qutqiza oladiganligimizni o'ttirib chiqarish maqsadida shu Qur'ondan nazar degan programmaning o'zini o'ttirib qo'ydik. Buniki birinchisida yani Allah'ın dinini, Allah'ın kitabı Kur'an'dan anlaş arkalık. Yani Allah'ın kitabı, Allah'ın dini, Kur'an neyme, yani İslam'dan ibaret bu dinin özünü
Allah Taala Qur'oni Karimda qandaq anlatdı. Biz qandaq anlap geldik. Qandaq düşünüp geldik. Bu Qur'ondagi tushuncha bilan biz tarixdan buyon tushunib kelgan aqida kitoblarida, rivoyat kitoblarida yozilgandek o'zi yozilgan holatdagi tushuncha bilan bu Qur'oni Karimdagi tushunchaning o'rtasidagi farqlarning o'zini aydınlaştırıp berdik. Ama seliştirishni biz belki aldığa ep ketmedik. Çünkü nemish qilgan vaqtda onu seliştirgan vaqtda yani nurg'unlagan qarshiliklarga uchraydiganligimizni biletdik. Shuning uchun Qur'ondagi aqidani aynan o'tirib qo'ydik. Ammo o'zi shu e'tiqod islom e'tiqodi deb o'qib kelgan insonlar Qur'ondagi shu e'tiqodga o'ziniki burun tortib e'tiqod qilayotgan shu e'tiqodining o'zini selishtirgan vaqtida bu yerdagi farqning o'zini tepib olaydi degan maqsadda. Buni faqat shu selishtirma shakllik emas, ammo bir taraflama Qur'ondagi e'tiqodni o'tirib qo'yishdan iborat bunday bir taraflama nimaning o'zini o'tirib qo'ydik. Chunki Qur'on haqiqiy islomning o'zini o'tirib qo'ydigan Allohning kitobi bo'lganligi uchun. Nurg'un insonlarning o'zi bizga shuncha jiq odamlar buning o'zini rost to'g'ri deb kelyapsa, sen buni xato deb o'tirib chiqamsa degandek bundaq o'zi nimalarda bo'ldi bizga o'zalqi raddiyalar deymiz, qarshiliklar bo'ldi bir qism insonlar. Endi bu haqiqatniki to'g'ri bir narsani to'g'ri xato bo'lishi qo'llig'ichiniki ko'p yoki ozligi bilan isbotlanmaydi. Qo'llig'ichi ko'p bo'lsa u narsa to'g'ri bo'ladigan, oz bo'lsa u narsa xato bo'ladigan bunday bo'lmaydi. Uniki dalil isboti bormi yo'qmi? U to'g'rimi xatomi? Amaliyotga uyg'unmi, uyg'un emasmi? Mantiqqa, ilmga, aqlga uyg'unmi, uyg'un emasmi? Mana buning bilan o'zi uniki to'g'ri xatoligini o'lchaydigan gap endi. Biz shu o'zimiznikiga to'g'ri kelmagandan keyin uni xato deyish bizda burun tortib odat bo'lib kelgan. Shuning uchun bu odatimizni tashlay olmaganligimiz uchun bir qism o'zi o'rinlardagi masalan halol harom masalasidagi ibodat sohasidagi bir qism masalalar bizning qilayotgan ishimizga biroz o'xshamaganligi uchun buni qattiq qarshi turadigan, qarshi chiqadigan bunday ahvollar bo'ldi. Buni biz tabiiy ahvol deb qaraymiz, chunki insonlar uzundan birisi bir narsaga e'tiqod qilib kelgandan keyin uning bir tarafida bir o'zi xatolik bor degandan keyin uni qabul qilish biroz vaqt oladigan ish. Ammo qarindoshlarimiz qayta Qur'oni Karimni o'qib ko'rsa, u narsaniki shu o'zi e'tiqod qilib kelayotgan narsa emasligini, u boshqacha bir narsa ekanligini ham his qila oladi, bila oladi yani. Shuning uchun bu yerdagi nurg'un insonlarniki uni qo'llamasligi yoki qo'llashi uniki to'g'ri yoki xatoligini isbotlaydigan bir narsa deb tushunish bu xato bir narsa. Masalan, Payg'ambar alayhisalom zamonasida Payg'ambar alayhisalom oxirgi yana shu vafotidan bir yil burun zamonga nima nazar solgan bo'lsak, 50 dan ortiq qabilalar Payg'ambar alayhisalomning bayrog'ining ostiga yig'ilgan bo'lsa, shuning ichida 10-15% insonlar musulmon bo'lganligini ko'rib olamiz. Qolganlar hammasi o'zining dinini qilib qolgan va shu Payg'ambar alayhisalomning hokimiyatiniki ostiga kirgan. Yani dinini saqlab qolish nemisi bilan, sharti bilan uni boj to'lash va kazo ishlarni hamma ishtisini bilan o'z barobar mangimiz, ammo faqat dinimiz o'zimiz qilib qoladi degan mundaq narsalar bilan bo'lgan. Masalan, İsa alayhisalom misolga olsak, 8 havoriy degan o'zi ishonchli odamlar bo'lgan. O 8 odamniki birisi xoin chiqib, 7 chiqib qolgan. O nurg'ulgan, mingilgan, 10 mingilgan odamning ichidan İsa alayhisalomga ergashgan odammi shundoq oz bo'lgan. Ammo oz bo'lganligi İsa alayhisalomniki devatgan so'zniki xatoligi yoki haqiqat emasligini isbotlaydigan isbot emas degan gap. Payg'ambar alayhisalomning 10-15% odamniki shu islomni qabul qilib qolgan 85-90% odamniki qabul qilmay o'z dinini qilib qolishi islom dinini xatoligidan darak bergan narsa emas degan gap. Ular qabul qilinmaganligi uchun qilib qolgan shu vaqtning o'zida. Uning uchun halqi odamniki ko'p bo'lishi yoki bo'lmaydi, uni halqi qo'llovchilarniki oz bo'lishniki u devatgan so'zniki yoki o'tirib qo'yayotgan haqiqatniki haq yoki nohaq ekanligini isbotlaydigan isbotga yaramaydi degan gap.
Biz her nersini bu doğru mu hata mı dep onu öze nipqa vaqtida doğru hatalığını ağrıydığı vaqtida onu ameliyatga seliştirib bakışımız lazım. Aqlga, mantiqqa seliştirib bakışımız lazım. Dinni o'qimagan taqdirda mı? Onundan keyin oniki Qur'oni Karimda eng birinchisi Qur'oni Karimda onunga delil isbot bormi yo'qmi? Bununga ahamiyat berishimiz lazım. Agar o Qur'oni Karimda onunga to'liq delil isbot bor, u zodi amaliyotni hal qila oladigan bundaq bir narsa bo'lsa, u vaqtda uniki haqligi shu yerdan bo'ladi degan gap. Chunki Qur'oni Karimda Sura Baqarniki 2-oyatidan boshlab, masalan, Alif Lam Mim Zalikel kitabu la raybe fihi huden lil muttaqin degan shu muttaqinning oxirisida ulayka ala huden min rabbihim va ulaykumul muflihun deb xuloslaydi misol. Muttaqi degan xatolikdan saqlangan odamlar deganlar uchun Qur'oni Karim yetakchi bo'lishida shak yo'q deydi Alloh taolo. Ya'ni namoz o'qimalqi ostida nurg'ulgan o'zi bir nimaning o'zini shu Qur'onga ishongan holatda qilgan insonlarni Alloh taolo bayon qilib kelib, Qur'oni Karimga o'ziga yetakchi qilgan insonlar to'g'ri yo'lda bo'lgan insonlar ekanligini, to'g'ri yo'lda bo'lganliginiki isbot nima desa, ularniki nijotligi. Yana o'zi bir odam to'g'ri yo'lda mangan bo'lsa, cho'qim u odamniki ishi oxirisida bir yaxshi bir netinchi bilan netinchilanganligini ko'rsatdi Qur'on. Demak, bu yerda ishiniki oxirisi yaxshi netinchi bermasa, demakki u odam to'g'ri yo'lda manganmaganligini niki isbot bo'ldi degan gap. Ya'ni bizniki hozirgi tariximiz qaragan bo'lsak, tariximizdan boshlab, shu Saydiya xonligidan boshlab 300 yil jarayonida davomli mag'lubiyat bilan mush kelishimizning hammasi nima desa, yo'limizniki to'g'ri emasligini ko'rsatgan narsa degan gap. Agar to'g'ri bo'lsa, u to'g'ri bir netinchini qo'lga keltirgan bo'ladi degan gap. Shuning uchun buniki asosliq o'zi masalanki teginaga tutishib degan vaqtida yana shu an'anaviy dinga berib taqildi. U vaqtdagi olimlarning hammasi asosan diniy olimlarni asos qilgan. O olimlar siyosatni, xalqaro siyosatning o'zini, strategiyani, ilmni asos qilmay, ibodatni asos qilgan. Qur'oni Karim ilmni asos qilgan bir kitob, ibodatni asos qilgan emas. Ammo bizniki bu an'anaviy dinda ibodatni asos qilib, ilmni asos qilmagan bo'lg'achqa, ilmdan yiroqlashib ketgan insonlar u halqi ishida g'alaba qilish, yo'lini to'g'ri tep menish ishlari biroz qiyin bo'ladi. Shuning uchun bizniki ajdodlarimiz bu yo'lda mag'lub bo'lgan, hozirgacha mag'lub bo'lib kelyapmiz. Bizniki yoshlarimiz niki o'zimi ashunda xato yo'lga kirib ketishi, xato bir yerga berib o'lib ketishniki hammasi sabablar nimadan bo'lyapti degan vaqtida shu an'anaviy dindan asosliq an'anaviy dindan an'anaviy dinniki dinchilardan kelyapti degan gap. O dinchilar ha desa o'zi millatimizni ashunda qalaymaqa yo'lga boshlab halok bo'ladigan xalqaro o'zi nimalarga sat ko'rsatadigan shunday yo'llarga opirib o'limga tutib berish o'xshash shunday ishlarni qilgandan keyin millatimiz bu vaqtda bir o'ziga yordamchi yoki o'ziga bir hamkorlashgan bir davlat yoki bir nimalarni topolmagan. Hamda yordam qiladigan bir yer topgan taqdirda uning dinini, mazhabini surishti qilish orqali o'zi shu oladigan yordamlardan mahrum qolgan masalan tarixdan buyon ham mush yaqindami bo'lyapti bu ishlar. Misol Falastin masalasini o'tirib chiqarish orqali millatga noatalqi xato bir o'zi siyosiy nimaning o'zini o'tirib qo'yib millatni yana dinchilik bilan an'anaviy din orqali arabniki dushmanlarini dushman tutish yana o'xshash shunday bir prinsiplarni o'tirib qo'yib millatni qalaymaqon qilayotgan, qaymoqtirayotgan insonlarimiz bor. Bu yerdagi bizniki maqsadimiz nima bo'ldi degan vaqtda ashundaq insonlardan, ayında xurafiy millatimizni qalaymaqon yo'lga boshlaydigan, Xitoyga foyda yetkazadigan yo'lga boshlaydigan, millatimizni halok bo'ldigan yo'lga boshlaydigan, dunyo insonlariga sat ko'rinadigan yo'lga boshlaydigan bundaq insonlarning qo'lidan qutuldirib qolish. Ya'ni xurafiy molluldan qutuldirish. Maqsad bu. Qur'oni Karim nihoyatda ilg'or bir o'z kitob bo'lganligi uchun bu xurafiy qarshi Qur'oni Karim davomli o'z zamonasi va o'z makoniga loyiq inson bo'lishni tashabbus qilgan bir kitob bo'lganligi uchun
o'tmishni hikoya qilib so'zlaydigan odamlarga qarshi. Uning uchun Qur'oni Karimda lahum ma kasabu va lakum ma kasabtum va la tusaluna amma kanu ya'malun degan oyatlar necha takror qilindi. Ya'ni o o'tmishdagi odamlarning qilgan ishi o'ziga, sizlarning qilgan ishingiz o'zingizga, sizlar o'tmishdagi odamlarning qilgan ishidan mas'uliyat tortilmaysizlar degan so'zning o'zi nimani bildirdi desa, ya'ni bu yerda biz davomli o'tmishdagi insonlarning hikoyasini so'zlash orqali dinni tashkil qilgan qiyofat kirvelishimiz bu o'zi islom dini ko'rsatgan bir yo'l emas ekanligini. Bu islom dini her zamonimizga va her makonimizga loyiq ilm sohasida, axloq sohasida, kasb sohasida, her sohada shunga loyiq va hatto o ilg'or shu zamondagi odam bo'lishimizni buyurgan bir kitob ekanligini bildirish xalqimizga va shu orqali xalqimizni hozirgi zamondagi ilg'or inson bo'lishga tashabbus qilishdan iborat. Shuning uchun bu yerda bir zamonlar bo'ldi, bir haftaning o'zida 200-300 odamni ko'maydigan hozir qarasak o'zi bir haftaning ichida bir tal kanalning o'zini, har kanalning hammasini qo'shgan vaqtda haftada 2-3 ming odamlarni ko'rayotganligini his qilyapmiz. Buning o'zi nima degan vaqtda millatimizniki yanala bir narsaning to'g'ri xatoligini o'zini his qila oladiganligini ko'rib olib bo'ldi. Yani birisi Qur'oni Karimdagi roli haqida to'xtaldik. Biz shu 54 qismning ichida Qur'oni Karimning roli nima? Qur'oni Karim o'zi bu davomli o'tmishdagi 1400 yil burungi zamonga targ'ib qilgan bir kitobmi degandek yoki o'zi dinning ichiga kirgan har qanday narsaning o'ziga hech qanday qarshi turish bir salohiyati yo'q bir kitobmi degan vaqtida Qur'oni Karimning roli o'zidan yani dindan bo'lmagan narsalarni cheklash va o'zida qilib qolgan, ya'ni Qur'oni Karimning ichidan qilib qolgan narsalarni o'ttirib chiqarish orqali to'liqlash xususiyatiga ega. Buningda Qur'oni Karimda nasikh mansukh degan bir kelimalar va iboralar va bu kelimalarning o'zi nimani bildirdi desa, Qur'on din bo'lmagan, yani islom diniki islom dini nima tarkibida bo'lmagan yani narsani Qur'oni Karim cheklash orqali uni o'zi sirtga chiqaradi. Misol zinaxoning o'zini chalma kesak o'tirishga o'xshash masalan. Bunga o'xshash narsalar nimalarda o'zi shu hidoyat degan kitoblarda jiq bu masalan namoz o'qimagan odamni jazolashga o'xshash bundaq nimalar jazolar bor. Bunga o'xshash ahkamlarni Qur'oni Karimda bo'lmaganligi uchun Qur'oni Karim uningga bu ahkam bu diniy ahkam emas deyish orqali uning o'zini Qur'on dinning sirtiga chiqardi. Ya'ni buni qanday qilish kerak degan vaqtda diniy olimlar shunday yerga diqqat qilish lozim. Islom dinining nomida kirib qolgan, ammo amaliyotda islom dinining ichida bo'lmagan bundaq narsalarning o'zini bu islom dinidagi jumlasini emas deyish orqali uni rad qila olish lozim. Ya'ni Qur'onningki roli shunday. Yani Furqan degan ismi var, Qur'onniki ayrıg'uchi degan. To'g'ri. Unutib qolmaslik kerak. Yana Qur'onniki yana bir xususiyati, yana bir aloyitligi nima degan vaqtida, yani islomniki aloyitligi asosan Qur'onni asos qiladi. Qur'on ilmni asos qilgan bir kitob. Yana islom dini Qur'onni ilmni asos qiladi. Hech bir zaman ibodatni asos qilmaydi. İbadet o halkı ibadet asasen Kur'an'da zikr kılınan 3 tane ibadet zikr kılındı. Namaz, hac. O namaz ve hac'nin özü halkı ne desek oldu ama namaz ve hac qısaq nəhayət savabı yaxşı boladigan, qılanmay qalıb qalğan vaqtda günahı bolmaydigan mundaq bir ibadətlər hesablandı. Hamda rozning o'zi qilmasaq jazo keladigan mundaq bir ibodat. Uning uchun bu Qur'oni Karimda nafli ibodat deymiz yoki qilmasaq gunoh bo'lmaydigan ibodatlarni asosan zikr qilindi. Shuning uchun bu yerdagi narsa nima degan vaqtida İslam diniga e'tiqod qilgan insonlar ilmni asos qilish lozim.
Yani ilimni o'qish lozim. Har sohadagi ilmlarning o'zini o'qish lozim. Ilm deb faqat Qur'on yodlash, hadis yodlash, rivoyat hadislarni yodlash, fiqhni yodlashdan iborat. Buni qilishning o'zi bu ilm hisoblanmaydi. U hozirgi zamonda fiqhning o'zimi zaten Qur'oni Karimga to'g'ri kelmaydigan nurg'un yerlari bor. Uning uchun uni o'qish bilan u diniy olim bo'g'ilib bo'lmaydi. U narsalarni o'qish bilan musulmon bo'g'ilib bo'lmaydi. Shuning uchun Qur'oni Karim Qur'onni o'qishni, o'rganishni tashabbus qiladi, buyuradi, ammo o'zi yodlash va hokazo butun o'zi ilm Qur'on o'qish deganning o'zini tashabbus qilmaydi. Chunki Qur'onni bilish uchun Qur'on buyurgan bütün ilmlarni o'qish o insonlarga farz. Shuning uchun har guruh bo'lib, bir guruh insonlar bir millatning ichidan fizik o'qisa, yana bir guruh insonlar ximiya o'qishi va yana bir guruh insonlar siyosat o'qishi, shunday qilib o'zi bütün sohadagi ilmlarni guruh holatda o'qish orqali u millatniki ilmga bo'lgan, har sohadagi ilmga bo'lgan ehtiyojini qamdash u millatniki gardindagi farz hisoblanadi. Bu Qur'oni Karim mana shu sohada o'zi nimada o'zi to'xtaladi. Ham Qur'onniki birinchi tushgan oyatimi Iqra degan oyatning o'zi yani iymon e'tiqoddan burun bu halqi o'qishni farz qilganligi, o'qish hamma narsaning oldida kelganligi, bir narsani uqmay turib, bilmay turib uning o'ziga ishonish va amal qilishniki xato bo'lganligini Alloh taolo shu orqali bizga bildirdi. Bir odam namoz o'qimoqchi bo'lgan bo'lsa-mu, odatda u namozniki nima ibodat ekanligini bilmay turib, u namozning o'zini o'qish u odamga hech qanday foyda bermaydi. Uni qisqa savob bo'lgan gap, o savobni elish uchun uni bilish kerak. Yani shuning uchun yani dini ilim, fenli ilim oku deb bunda ayırıp vermeylik ko Allah aşkına ama oku değil mi? Ya o ilimning hammasi zaten Qur'on buyurgan bir narsa. Chunki koinot hammasi Alloh taoloniki nemizde o'zi moddiy, yani o'zi qo'limiz tutsak tutalaydigan bunda bir kitob hamda oyatlari, bu har bir narsani o'qish, har bir narsani tadqiq qilish, u Alloh taoloning bir oyatini tadqiq qilganlik bo'ladi. O tadqiq qilishning o'zi nima desa ilm bel bo'lgan narsa. Uning ichidagi murakkab qonuniyatlarning o'zini bilish, o insonniki Alloh taoloni tushunishga, Alloh taoloni e'tirof qilishga va Allohga bo'lgan iymonning kuchayishiga sabab bo'lgan narsa misol. Shuning uchun o'zi Alloh taolo o'qishdagi sababni eng oxiriga berib, o inson Allohni taniydigan, Allohning qudratini tonish orqali Allohni taniydigan bir yerga apardiganligini bilganligi uchun birinchi qilib o'zi iymondan burun, ibodatdan burun, hamma narsadan burun o'qu deyishning sababi bu. Yani o'qib bilgandan keyin ishonish, Allohga ishonish, payg'ambarlarga ishonish, kitoblarga ishonish, malaiklarga ishonish, oxiratga ishonishdan iborat bu 5 ishonishning o'zini bilib ishonishga Alloh taolo buyurdi degan gap. Bu haqda to'xtalgan bo'ldik. Yani tohumu Müslüman bulaplam, atana Müslüman diye deplam yümey. Ünü şunu bilip durup işiniz gerektiğini ta'kidlab da Kur'an-ı Kerim senin şunu devatı başka yapılmadı mı? Elbette. Bizde adette ikki musulmonni tug'ilgandek yilla u odam musulmon bo'lgan bunday bir qoida bor. Bu Qur'oni Karimda ko'rsatilgan bir qoida emas. Qur'oni Karimda ko'rsatilgan qoida nima degan vaqtda inson o'zi aql, baliq degan bir iboralar bo'lgan, shu fiqh kitobdan bor u narsajiq. U odam o'z aqlini ishlatib bir narsani his qila oladigan bir holatga kelgan vaqtda, andikin Alloh taoloning qudratlari haqida, Alloh haqida, Allohning payg'ambarlari, kitoblari, malayiklari, oxirat haqida o'zi tushunib bir narsani his qilib, uningdan ishonishni Alloh taolo buyurdi degan gap. Demakki, bu yerda bir rivoyatniki to'g'ri ekanligi o'sha yerdan kelib chiqdi. Yulad ibn Adem'e ala fitretin velakin ebavahu yuhavvidanihi ve yumeccisanihi ve yunassiranihi degan bir rivoyat var. Adem balaları bir fitretning üstüge tug'ildi. Yani hech qanday bir dinga tava bo'lmagan holatda, yani hech qanday dinga tava emas holatda tug'ildi. Lekin uniki ota-onasi uning o'zini Yahudim qilib qo'ya oladi, Majusim qilib qo'ya oladi, Nasoram qilib qo'ya oladi deydi.
Bunun öz nima degan vaqtda u tarbiyaga beqishlik degan gap. U bolaning o'zini tarbiyalagan vaqtda qanday tarbiyalasa, o tarbiyani qabul qilgan vaqtda u bola ashundoq bo'ldi. Lekin oxirgi gunoh shu bolaga otilib qoladi Qur'oni Karimdagi hukm bo'yicha. Chunki qancha ota-onasi uning o'zini shundoq nasara, yahudi bo'lishga yoki bo'lmaydi hozirgi bizniki an'anaviy dinimizni tarbiyalash orqali an'anaviy dinchi qilish o'xshash shundoq qilib qo'ygan bo'lsa, u bola yana kallasini ishiltib, yana o'zi haqiqatni tepish majburiyati bor. Agar undaq qilmay, otam o'rgatgan din, onam o'rgatgan din deb uni kirib qolsa, u vaqtda Qur'oni Karimda yana ashunga qarta bir oyatlar bor. Ularniki ota-onasi to'g'ri yo'l tep baqqanmidi? Hidoyat tep baqqanmidi? Nima degan to'g'riliq bundaq oyatlar bor. Demakki bu yerda ota-ona tutgan yo'lga ergishish emas, to'g'ri narsaga ergishish. Qur'oni Karim buni buyuradi. Qanday hayot bo'lishini qat'iy nazar, to'g'ri narsaga ergishish u bir insonning gardindagi bir majburiyat. Ota-onamiz tutgan yo'l to'g'ri bo'lsa, masalan Qur'oni Karim bu vaqtda bayonot bor. Masalan Luqmonning o'zida Luqmon hakimniki va vasaynal inson bivalidayhi va hamalatu ummuhu degan oyatniki oxirisida Luqmon hakim o'zining bolalariga nasihat qilib, Allohga sherik keltirmaslik, kishilarga yaxshilik qilish, takabburlik qilmaslik haqida o'zi bayon shunday bir bayonlar bor, bolalarga shunday nasihat qilganlik haqida. Demak, nurg'un ota-onalar bolalarga shunday to'g'ri bir narsani o'rgatish orqali to'g'ri yo'lni nima qiladi. Va lekin bu yerda e'tiqod sohasida, ahkam sohalarida hamma odam arabchani bilmaganligi uchun bu yerda shu an'anaviy islomniki ko'rsatmasiga amal qilib ketadigan gap. Shuning uchun bir qism narsalarda to'xtab turay. Misol, bir zina qilgan odamni o'ldirish degan qanday gap endi? Bu bir odam zina qilib qo'ysa, uni o'ldirish degan qanday gap? Qur'oni Karimda odam o'ltirgan, qasddan odam o'ltirgan odamni o'lim jazosi berish bu bekitilgan-ki. Bu yerda qasddan bir odamni o'ldirish degan bir narsa bo'lmasa deb, buni kichkina kalla ishiltish har odamniki o'z vazifasi degan gap. Shuning uchun har narsani ota-onam o'rgatib qo'ydi, ota-onam tutib kelgan yo'l to'g'ri demasdan, ota-onasi tutib kelgan yo'ldimi natijasi to'g'ri yo'lning o'zini topa olish mumkin bo'lsa, u odamlar kallani ishiltib shuni qilish kerak degan gap. Shuning uchun bu yerdagi ilm nihoyatda o'zi yuqori o'rin turdi. Har inson, har bir o'z avlodlarimiz zamonimizga loyiq ilm o'rganishi lozim. Ilm bilan o'ziniki yo'lini va avlodlarniki va boshqa xalqimizniki o'zi yo'llarini to'g'ri yo'ritish orqali millatimizniki chiqish yo'lini tepishi lozim. Bo'lmasa bu keleneksel yoki bo'lmaydi an'anaviy bu din bilan hech qanday bir natijaga erisha olmaymiz, chunki zaten erishamadik. Yana bu nimada bu programmalarimizda Qur'onni tushunish usuli haqida to'xtaldik. Chunki Qur'onni tushunishda nurg'un qarindoshlarimiz bu rivoyat hadislari bo'lmasa buni tushungan bo'lmaydi. Rivoyat hadislari buni sharhlaydi deydi. Bu bundaq sharhlashga bir rivoyat bilan yoki bo'lmaydi hikoyalar bilan sharhlashga hech qanday ehtiyoj yo'q bu kitobniki. Qur'onning o'zida o'zini sharhlaydigan bir xususiyat bor. Bunun qarta Allah Teala Qur'ondami yana Sura Hudniki 5'da Elif Lam Ra kitabun uhkimet ayatuhu sümme fussilet milladun hakimin habir Allah ta'budu illallah degan o'zi oyat bilan bizga shuni tushundirdi. Yani o Qur'oni Karim zaten Allah tarafından tafsil bayon qilingan bir kitob. Agar uni boshqa bir insonniki so'zi bilan yoki boshqa bir insonniki ta'birlari bilan uni o'zi sharhlash bayon qilish to'g'ri kelsa, u vaqtda u Allohning dinining ichiga insonning fikri aralashib qoladi degan gap. Aralashib qolgan vaqtda uning e'tiqod qilgan, uning amal qilgan insonlar nimaga ibodat qilgan bo'ladi desa, Allohning g'ayriga ibodat qilgan bo'ladi. U vaqtda Allohga sherik keltirgan bo'ladi degan gap. Shuning uchun u Qur'oni Karimdagi mazmuniga hech qanday o'zi boshqa bir mayli rivoyat bo'lsin, mayli har qanday narsa bo'lishidan qat'iy nazar uni aralashtirishga bo'lmaydi. Mishel bir gap so'ralay. Bu rivayet desek yaman xapalab ketadi birodarlarimizcha. Şu Raval Buxoriy, Raval Tirmizi deb shu kitobning o'zida deydi şu. Arabsi shu'g'amdi.
Onun Uygurcası rivayet Kur'an'dı şu. Onun o işte kapılaşının hacı yok değil mi? Elbette, hem de şu hazırki bütün kitaplar, mayli sahih kitaplar olsun, mayli sahih deyilgen kitaplar olsun, mayli o'zi boshqa Mishkatga o'xshash bunday bir kitaplar olsun, her qandayning o'zida oxirisida Ravahul Palani deb ayndaq deyiklik, buning o'zi nima desa, u deyilgan so'zniki rivoyat ekanligini bildirdi. Chunki bir so'zniki rivoyat bo'lishi, uniki egijoqisi aniq bo'lmagan yüzlerce yıl koçularda sersan bo'lib eqib yurgan gaplarni ko'rsatdi. Masalan, Payg'ambar alayhissalom vafot bo'lib ketgandan 250 yil keyin eng birinchi yozilgan rivoyat kitoblari Sahih Buxoriy. Ashuning o'zini Ravahul Buxoriy deydi. Bu mollalar uning o'zi ko'maydi ashadi. Uni Ravahul Buxoriy deganing o'zi Buxoriy rivoyat qilgan narsa degan gap. U yerda biz deb qo'ymadik u rivoyat degan gapni o'zini. Rivoyat hadislar desa, uni qaqshab ketishniki, qopib ketishni hech qanday hojati yo'q. Chunki u rivoyat u. Qur'oni Karimda hech kim rivoyat demaydi. Nima uchun degan vaqtda Allohdan tushgan hamon u yozilganligi uchun, orliq hech qanday ravi bo'lmaganligi uchun buni hech kim rivoyat demaydi. Ammo u degan vaqtda u sahih olsun, mayli nima bo'lishini qat'iy nazar, u narsaning hammasi yüzlerce, mesela en birinci 250 yıl keyin bo'lgan bo'lsa, oxirisi 300-400 yıl keyingacha yozilgan narsalar. Anda bo'lgandan keyin orliqda yüzlerce yıl o'tgan narsalar albatta u rivoyat bo'ldi. Rivoyatning ishonchlik nisbati butun dunyodagi olimlarning birdek o'zi nima kelish, birga kelishi bilan ishonchlik nisbati 0. Ya'ni buni aniq bilib olish kerak, 0. 1% ishonchlik yeri yo'q degan gap. Yani o Peygamber Aleyhisselam aşı gapni qilganligi yoki Peygamber Aleyhisselam aşı ishni qilganligi 100% mushundaq yoki ya 1% mushundaq bir yeri bormi degan bo'lsa, 1% mi uning ishini bo'lmaydi degan gap. Mushundaq gap bor va lekin Peygamber Aleyhisselamning shuni qilganligi aniq emas deganlik gap hamdi. Hamda nurg'un odam deydi, bu rivoyatning nurg'un yerda nima to'g'ri yerlari bor deydi. Elbette to'g'ri yerler bo'ldi. O'ncholar jiq minglagan, 10 minglagan o gapniki bir atali to'g'ri chiqmaydigan undaq ishlar yo'q. Hozir bir rivoyatni o'qidik-ku. Ashunga o'xshash o'zi to'g'ri kelgan yerler bo'ldi. Va lekin to'g'ri kelishi ayrim bir masala. Uniki Payg'ambar alayhissalomning og'zidan chiqqan yoki chiqmaganligi ayrim bir masala. Buning o'zini biz ayirib olishimiz kerak. Masalan, Uyg'ur xalq cho'chaklari, Uyg'ur xalq dostonlari degan ash kitobning o'zidami? Uyg'ur xalq maqol tamsillar degan kitobning o'zidami Qur'oni Karimning mazmuniga uyg'un kelgan nurg'un narsalar bor. Ammo uning o'zini men mushuni Payg'ambar alayhisalom degan deyishga bo'lamdi? Bo'lmaydi. Xuddi shunga o'xshash narsalar, u o'tirib deyilayotgan so'zlarning ichida u Qur'onga to'g'ri kelgan so'zlar jiq bo'ladi. Va lekin shuniki egisi payg'ambar yoki sahobalar undaq bo'lishi u natoyin degan gap. Shuning uchun bu yerdagi mandaq devatding, u rivoyat devatding demasdan, uniki shu kitobni o'qib, u rivoyat debdimi shu yozgan odam. Imom Buxoriy shuni rivoyat debdimi? Imom Muslim rivoyat debdimi? Ashning o'zi aniq qarab, uningdagi ma odamning mushuni qarta debdi desanglar bo'lgan gap. Bu yerda biz bu yerni o'ydirib chiqarib olmadik, ashlar deyotgan narsalar. Yana bu programmada e'tiqod haqida nihoyat ko'p to'xtaldik. E'tiqod haqida zaten Allohning bor va birligi, payg'ambarlarniki barhaqligi, kitobniki barhaqligi, oxiratning barhaqligi, malaikalarning barhaqligi haqida ayrim to'xtaldik. Nurg'un insonlar payg'ambarga inkor qildi deydi. Bu odamlar nihoyat yolg'onchi, kazzab inson ekan. Bu biz hech bir zaman payg'ambarga, Allohning kitobiga inkor qilgan hech qanday bir yerimiz yo'q. Allohniki o'zi buyurgan ibodatlarga inkor qilgan hech qanday yerimiz yo'q. Qur'oni Karimda nima bo'lsa, shuni aynan devatimiz xolos. Yani Qur'oni Karimda nurg'un yerlarda nabiy, rasul degan kelimalar ishlatildi. Buning o'zini bizniki nima tarjima kitoblarimizda har ikkisini payg'ambar deb tarjima qilish orqali hech qanday uning farqini ajratmay kelgan. Biz bu haqdami nabiy degan qanday bir kishi, rasul qanday bir kishi. Rasul o'zi
neme ma'noga ega. Bu haqda o'zi nima to'xtalib o'tdik. Bu haqda o'zi mushuni biz deyotgan mushu so'zlarni bir anglaymiz desanglar, shu programmamizda hozir 53 qism programmada hammasi mushu bayon qilindi. Masalan, Rasul deganning o'zini biz ikki xil ma'noga yig'inchoqladik. Qur'oni Karim zaten shunday bayon qiliqliq. Biri Rasul, elchi bo'lgan kishi. İkinci ma'nosi risolatdan iborat. Yani her bir payg'ambarga, ya'ni nabiy payg'ambarga berilgan kitobning o'zini ko'rsatdi. Buningga o'zi nima qildik? Qur'oni Karimda ashlar bayon qiliqliq. Ikkinchisi nabiy deganning o'zi Allohdan kitob kelgan payg'ambarlarni ko'rsatdi. Rasulning o'zi nima desa, Rasul kitob kelmagan burunqi payg'ambarlar kelgan kitobning o'zini insonlarga yetkazgan kishilarni yana ko'rsatdi. Yani bunu nihayetli ixchamlab tushungancha shunday tushunib olsangiz bo'ldi. Yani bu haqda to'xtaldik. Rasul, nabiy degan mavzuga maxsus shuni o'zini ko'rib chiqsanglar, bir qur tushunchaga ega bo'lib qolsanglar, Qur'oni Karimga asoslanib hammani bayon qilib o'tdik shu yerda. Yana bizdagi bu programmamizda haqiqiy hadis bilan rivoyat hadislari haqida nihayetli o'zi keng to'xtaldik. Çünkü bunu aldığımızda bayatını dedik yani onu. Yani hakiki hadis deganning o'zini biz Qur'oni Karimda 16 mı şundaq yerde hadis kelimesi işletildi. Hal ataki hadisu Musa degan o'xshash shundaq oyatlar bor. Bu yerda Musa haqidagi Musa'nın zamansidagi hadislar haqidagi xabar san keldimi degan ma'noni bildirdi. Bu yerdagi hadis nimani bildirib shu vaqtda desa hadis kelimesi hadise. Vaqalik deganning o'zini bildirdi ekan. Yani Musa alayhissalomning zamonida bo'lgan vaqalikning o'zini bayon qilgan so'z degan gap bayqi. Bu yerda haqiqiy hadis bilan rivoyat hadislarini selishtirib o'tdik shu yerda. Haqiqiy hadis deganning o'zi jazma shunday bo'lgan vaqalik. Yani Alloh taolo Qur'oni Karimda bayon qilgan, masalan, Fir'avnning vaqaligi, Musa alayhissalomning vaqaligi, payg'ambar alayhissalomning vaqaligi va Makka mushriklari, Yahud, Nasronining vaqaligiga o'xshash Qur'oni Karimda bayon qilingan vaqalik bu hadis Qur'oni Karimning hadis qismi bo'lib atiladi. Bu haqiqiy hadis bo'lib atiladi. Ya'ni sahih hadis demaymiz buni. Hech qanday bir yerda sahih hadis degan narsa yo'q. Nima uchun degan vaqtda sahih hadis deganning o'zi to'g'ri hadis degan ma'noni bildirdi. U halqi uning o'zi yana sahih hadis, sahih Buxoriy, sahih Muslimning beshiga sahih degan kelimaniki yozilib qolishining o'zimi bir xatolik. Nima uchun degan vaqtda shuning ichidagi rivoyatning hammasi to'g'ri degan ma'noni bildirdi. Bu o'zi nurg'un yerda shu xatoliklar bor. Unda bo'lganligi uchun buning o'zi sahih hadis emas, hadis deyish kerak. Hadis desa, ya'ni rivoyat hadislari desa, nihoyat to'g'ri bo'ldi. Qur'oni Karimning ichida bayon qilingan hadislarning hammasi haqiqiy bo'lgan hadislar bo'lg'achqa haqiqiy hadis deb atildi buning o'zini. Bo'lgan vaqalik degan gap hamda. Endi bu Qur'onning sirtidagi rivoyatlar Sahih Buxoridan tortib Mishkat, Lolo Marjan deymiz, masalan, ashunday nurg'ulgan kitoblar bor. Shu hozir 1,5 milliondan eshib deyilyapti bu rivoyatlarni. Shu rivoyatning hammasi desa rivoyat hadislari. Ya'ni insonlarning orasida eg'izga kuchi yurgan cho'chaklar degan gap hamda. Yani shu narsalarning o'zi bu rivoyat hadislari deb atildi. Buni hech qanday o'zi haqiqatligi nima emas. Haqiqiy bo'lganligi aniq emas degan gap hamda. Uni to'g'ri yoki xato bo'lishi ikkinchi bir masala, ammo uniki haqiqiy bo'lgan bo'lmaganligi aniq bo'lmagan shunday bir narsa. Uning uchun buni dinning qatoriga akirish, dinni shar'iylash qismiga akirish bu cho'ng xatolik deb hisoblanadi. Bu hadisning o'zini Alloh taolo Qur'oni Karimda shunday hodisalarni bayon qilishdagi maqsadni tushuntirib o'tdik. Bu nimani ko'rsatdi desa, hodisalarni bayon qilishda Alloh taolo har bir inson o'zining qilgan ish harakatlarini Qur'oni Karimdagi ahkomlarga, Qur'oni Karimdagi prinsiplarga tatbiqlash orqali o'zi to'g'ri ish qilyaptimi, xatomi? Buning o'zini bilish uchun Alloh taolo shu o'zi hodisalarni bizga bayon qiliqliq va uningga hukmlarni chiqariqliq. Misol Abu Lahab haqidagi oyatning o'zini Tabbat surasini o'qigan vaqtimizda Abu Lahab shunday yomon ishlarni qilganligi uchun u o'zi
cho'qim halok bo'ladi deb Alloh taolo uning o'zini bayon qiliqliq, qiyomatda jahannam kirdiganligini hukm qiliqliq Alloh taolo. Ya'ni buningdan biz nimani bila olmaymiz degan vaqtda kimki Abu Lahab o'xshash shunday yomon ishlarni qilsa, u odammi Abu Lahab bordigan adresga boradi degan ma'noni bildirdi degan gap. Biz ashuna tatbiqlashni Alloh taolo bizga o'rgatadi degan gap. Shuning biz o'zimizni qilgan ish harakatning o'zini Qur'oni Karimga tatbiqlash orqali Qur'oni Karimdagi ahkomlarga va prinsiplarga tatbiqlash orqali aqidalarga tatbiqlash orqali to'g'ri e'tiqodda ketayotibdikmi? İşimizni to'g'ri qilib ketayotibdikmi, xatomi? Buning o'zini Qur'oni Karim tatbiqlash orqali to'g'ri yakun chiqarib, meniki qarashim mayat xato ketayotibdi, men men to'g'rilsa bo'ldi deb o'zimizni ishini to'g'rilashga foydasi bo'lganligi uchun Alloh taolo Qur'oni Karimda ashunda hodisalarning o'zini bayon qilgan. Ya'ni o'zi musulmonlarniki, kafirlarniki, mushriklarniki va har xil dindikilarniki o'zi hodisalarni bayon qilgan. Yana Qur'oni Karimda biz bu programmamizda tabiiy ofat haqida to'xtaldik. Faqat bir yerda shu yer tavrash haqida to'xtaldik buningda. Ammo tabiiy ofatni asosan shu mavzuda bayon qilib bo'ldik desak bo'ladi. Chunki tabiiy ofat deganning o'zida tabiat dunyosida bo'lib turayotgan yoki bo'lish ehtimoli bo'lgan narsalarning o'zini ko'rsatadi. Buningga insonlar o'z loyig'ida tadbir qo'llanishi lozimligini bu vaqtda Alloh taolo Yusuf alayhissalomni bizga hikoya qilib, o'z zamonasida 7 yillik qahatchilikni qanday qutulish, ya'ni ofatni qanday qutulganligi haqidagi bayonlarning o'zini bizga bayon qilish orqali, hodisalarni bizga bayon qilish orqali har bir inson yoki bir jamoat o'zi kelayotgan tabiiy ofatga qanday taqobil turishni o'zini o'rgatganligini biz shu yerda bayon qildik. Buning o'zi yer tavrashni tortib hammasini o'z ichiga oladi. Chunki Qur'oni Karimda Zilzila surasining o'zida "Faman ya'mal misqal zarratin khayran yara va man ya'mal misqal zarratin sharran yara" degan oyatni xulosalaydi. Bu nimani bildirdi desa, kimki shu tabiiy ofatga zarrachilik o'zi bir qatqida bo'lsa, bu odam keldigan ofat zarrachilik oz keladi degan ma'noni bildirdi. Ya'ni u odamniki yaxshilik tarafi azroq jiqiri degan gap bo'ldi. Kimki uningga zarrachilik o'zi yomonlik qilsa, masalan, bir binoni misolga olsak, bir tal tumuni ortiq qo'shsa, bir binoni solgan vaqtda bu bir tal tumuni ortiq qo'shganga loyiq holatda uning natijasini ko'radi. Bir tal tumuni qo'shgan yerga uni oz qo'shib qo'ysa, uning ziyinini ko'rdi degan ma'no chiqadi. Demak, bu dunyodagi ish nima degan vaqtda biz qilgan ishimizga qarta u yerdagi ofatniki kirish kelmasligi yoki ofatning bizga zarar berish bermasligi ashunga bog'liq degan gap. Masalan, hozir Yaponiyadagi yerning o'zini misolga olsak, 8-9 bal yer tevrisa odam o'lmaklik. Nima uchun degan vaqtda ashunga loyiq ajr singdirganligi uchun o odamlarga keladigan ziyonmi ashunday nihoyat oz kerakli. Shuning uchun bu dunyoning ishlarini Alloh taolo insoniyatniki o'ziga qo'yib qo'ygan bo'lg'achqa, bu tabiiy ofat yoki insonniki vujudiga keladigan og'riq suloq yoki xim xatarga o'xshash narsalarmi hammasi shunga kiradi. Inson o'ziga qanchalik o'zi yoki tabiat o'zining atrofidagi narsalar qanchalik ahamiyat bersa, inson o'zi shunchalik rohatda uning natijasini yaxshi ko'radiganligini ko'rsatadi degan gap. Yana yuqorida bayon qilgandek ahkomlar, prinsiplar haqida alohida to'xtaldik. Chunki Qur'oni Karimda ahkom nihoyat oz bir qismni o'z ichiga oldi. Ya'ni o'zi zinoxon chalma-kasak qilishga o'xshash, yoki zinoxon o'zini qamchilashga o'xshash, koni taraf ketyapmanda yana. Chalma-kasak qilishda. Yana o'zi zinoxon qamchilashga o'xshash, o'g'rini jazolashga o'xshash shunday bir qism jazolar, ahkomlar bayon qilingan bo'lsa-mu, ko'pincha yerlarda ahkomlar bayon qilinmagan, faqat prinsip bayon qilingan. Shuning uchun o prinsipning o'ziga sep turib, insonning qilgan ishniki eg'ir qarta ahkom chiqarish olimlarga, ya'ni shu vaqtdagi o'zi sotchilar qoldirilgan bir ish ekanligini
Qur'oni Karim orqali biz bayon qilib o'tdik. Bu ahkam prinsiplar haqidagi shu nemamizga qarasanglar buning o'zini bir qadar tushunib o'ta olasizlar. Agar tushunmay bo'lsa, bizga yana o'zi so'z qoldirsanglar bo'ldi. İlmiy asosda. Hamdalaki hikmetli kitap kitap ve hikmet verildi degan oyatlarning nimasiga asoslanmamdi. Agar Qur'onni biz yaxshi bilsak, yaxshi o'rgansak, undan biz to'g'ri hukm, hamda hikmet degan hukm, to'g'ri hukmni chiqara olamiz, hamda-chu. Alaqi qat'iy tushunolmaydigan yoki bo'lmasa andabek o'zimizning dinimiz qolmaydigan bir ish bo'lmaydi, hamda-chu. Albatta. Misal şu zakat haqida hozirgilik musulmonlar 2,5%ni 2,5% zakat vermez. Dep aş Peygamber Aleyhisselam zamanında 2,5% algan deydi. Peygamber Aleyhisselam zamanında 2,5% alganlık hakkında hiç qanday rivayet yok. Hiçbir yerde rivayet yok. Sahih olsun, sahih olsun, ondan başka rivayetli olsun, ek baksın. Fakat o nerede varsa aşı fiqh kitabında var. Umaviyye, Abbasiye, Sulalisi zamanında devletin kanun kavakında aş kitapta özü kanun kürdügen ama o hiç qanday rivayetli yok. Kur'an'da mı yok? Bunu Allah Teala nem degende vaqtida zakatni berish faqatla ehtiyoj qarta bo'ladi deb bekitgan. Yani devlet ihtiyacı qanchalik iqtisodni nim qilsa, o'zi talab qilsa, insonlarga shu bo'yicha persen bo'yicha chechib, shu davlat fuqarolaridan yig'ilgan gap, u davlatning fuqarolari shuni berish bu gapdagi vazifa bo'lgan gap. Buni o'z chiqarish kimga qoladi desa, iqtisodshunoslarga bu hikmat bilan chiqadigan narsa. Yani şu adamlar onunki hikmetini bilse, o vaqtda onundaki o'zi prinsiplarni, yani qancha persen basi bo'ladi, buni bekita oladi degan gap. Shuning uchun Qur'oni Karimdagi hukmlarni o'qishning sirtida o hikmatni o'rganish bu nihoyatda o'zi muhim bir ish degan gap. Yana oila qurish shartlari haqida mı to'xtaldik? Chunki bu haqida to'xtalmasak bo'lmaydi. Çünkü rivayetlerde Peygamber Aleyhisselam çaplangan nahayet ağır böhtanlar var. Peygamber Aleyhisselam Hazreti Ayşe'nin 6 yaşında ağan, 9 yaşında bir boğan degende müşindek rivayetler var. Bu nahayet öz Peygamber Aleyhisselam kılınan bir hakaret. Kur'an-ı Kerim'de deydiği vaxtda aile kurmakçı olan ayallarını bayan kılıp الرجال قوامون على النساء بما فضل الله بعضهم على بعض وبما أنفقوا من أموالهم فالصالحات قانتات حافظات للغيب بما حفظ الله diyen moş ayet tefsir bayan kıldı. Yani boğan adam bir aileni bakkıdek bir salayet eg oluş lazım. Akıl cihette, cismani cihette bir aileniki iqtisadi kıyınçılığını kamdiyalıqdek bir özü akıl ve cismani cihette yetilgen buluş lazım. Ayallar çoğu diye vaxtda ayallarmı özü pessalihatı qanitatın diyenin özü pessalihatının özünü yaxşı ayallar deb tercüme qilib qo'yuqliq. Bu nəhayət xata ketken bir tercüme. Aile quruşqa salahiyetlik ayallar diyen gap. Aile quruşqa namazat bo'la oladigan ayallar qandaq bo'ladi diye vaxtda qanitatın. Aile tüzümünü rioya qila oladigan hafizatın. Eri bir yer ketken vaxtda ailega egi chiqa oladigan, aileni saqlab tura oladigan, o'zini va oilasini, baljaqisi, ailega tava bo'lgan hamma narsani o'zi saqlab, shuning hodisini chiqa oladigan, mushundaq o'zi aql va jismoniy jihatdan mushundaq holatga yetgan bo'lish lozim deydi Alloh taolo Qur'oni Karimda. Yana bir 6 yosh kirgan bir qizning o'zini, bizning qizimiz var misal, mening 2 qizim bor. 6 yaş kirgen kızlar tehi pampersini, nurgulları pampersini çıkmaydı. Hazırlık vaxtıda. Bir pampersini çıkmayan bir kızvalının özünü egverse, o egi tigi vatamdı, tegmeye vatamdı, onu bilemdi o kızlarının özü. Bizde balagat yetkende onu tuyunu kılımız diyen bir sözler var misal. Balagat, ne deydi ya ona balagat diyenin özüne? Kuramık yetkende. Kuramık yetkende diyen sözünün özü, o bizde Kur'an'ı yetken diyenini çıkıştı bizdeki şaya tarafında. Hem de Kur'an'ı yetken diyenin özü o sala nemi geldi
to'y qilgandek bir yoshqa, bir jismoniy jihatdan bir kuch qudratga ega bo'lgan vaqtida o'tgan o'zi eg'ir yenik ish bo'ldigan gap, bir oila qurish degan undaq bak o'ng'ay narsa emas. Uning hammasining o'tisidan chiqadigan gap, shuning hammasining o'tisidan chiqqidek bir aql va jismoniy jihatdagi bir narsaga ega bo'lgan vaqtida uningdan uning o'zini to'yni qilish lozim degan gap. Shu Qur'oni Karimda bir rushda degan bir ibora var. Eğer sizler onun bir to'g'ri yo'lda mang'alag'idek bir narsani bayqasanglar, u vaqtda uningki to'yni qilib qo'ysanglar bo'ldi degan. Bu nima degan vaqtda biz bolalarimizni cho'ng quvvatimiz, misol bolalarimizni qarasak, qilgan ish harakatlardan, gap so'zlardan u to'y qilib bo'lgandek bir holatga yetganligini ota-ona odam bayqaydi degan gap. Ma bolamniki to'y qildik, ma bolam to'y qildik, hali kelibdi, endi qizi olsa xaridor kelsa, buningga asta o'zi nim qilsak bo'g'dek, to'yni qilib qo'ysak bo'g'dek, yoki o'g'limiz olsa birsini topsa, to'yni qilib qo'ysak bo'g'dek, kallada bir son bo'ladi ota-ona odamniki. Demakki, boljoqniki ashunday bir oila qurish salohiyatiga to'shqan vaqtida uniki o'zi to'yni qilib qo'yish ota-onaning ustidagi vazifa. Bu yerdagi bizniki nuqtaliq yerimiz nima degan vaqtda yashiga to'shmagan 5-6 yaşdaki qizlarning o'zini yoki 8-10 yosh, 11-12 yoshli qizlarning o'zini to'yni qilish bu o'zi Alloh taoloning bu prinsiplarga uyg'un kelmaydi degan gap. 11-12 yoshli qizlar hozirgi vaqtda u to'y qilish ularga bakla atganlik qildigan gap. Eng to'g'ri bo'lgan chog'da 16-17 yosh bo'lsa, u vaqtda bir muvofiqroq bo'ldi desakmi, ammo bo'lsa 18-19 20 bo'lsin bo'ladi. Ammo o kichkina bolalarning o'zini to'yni qilib qo'yish bu nihoyatda qizlarga yana o to'y qilmoqchi bo'lgan qiz o'g'illarga bir zulm qilganlik, Alloh taolaning amr farmonlariga itoat qilmaganlik bo'ldi. Chunki o salohiyatga ega bo'lmagan insonlarni to'yni qilib qo'yishning o'zi to'g'ri bo'lmaydi. Shuning uchun biz oila qurish haqidagi programmamizni bu haqda hali tafsil to'xtaldik. Bu haqda o'zi mana ko'rib chiqsangiz bo'laverdi. Zaten YouTube her kanallarımızda var bu. Yana Qur'oni Karimdagi ikki prinsipning o'zini bayon qilib o'tdik. U nima degan vaqtda so'z erkinlik va e'tiqodiy erkinlik haqida alohida to'xtaldik. Chunki Qur'oni Karim so'z erkinligi, e'tiqodiy erkinlikni keng insonlarga keng bergan bir kitob. Ya'ni Alloh taolo insonlarga xolisa bir dinni qabul qilish, xolis qabul qilmasdan iborat bundaq bir o'zi nimani berishlik. So'z qilgan vaqtidami diniy sohada so'z qilsin yoki to'g'ri bir narsa haqida so'z qilish insonlarning erkinligi. Bir inson bir so'zni qilyapsa, sen andaq so'zni qilding, mandaq so'zni qilding, sen degan oqchi, ko'kchi deb uni haqorat qilish, uning o'zini tillash, u hech bir zaman ilm ahli bo'lgan, aql egasi bo'lgan insonlarning qilgan ishi emas. Agar o insonlar kichkina aqli bo'lsa, aql joyida bo'lsa, shu so'z qilayotgan insonlarniki so'zni xatolik qarta dalil isbotning o'zini keltirsa bo'ldi. Biz o'sha programma boshlagan vaqtda degan, hozirmi deyapmiz, bizniki shu her bir o'zi programmamizda to'xtalganimiz oyatni, Alloh taolo Qur'oni Karimda ko'rsatgan oyatlardan bir qancha o'z oyatlarining o'zini naql keltirib turib, o shu mavzuga to'xtaldik. Eğer biz unutib qolgan yoki shu xatolashgan yerimiz bo'lsa, uning o'zini shu bizni tillayotgan axloqsiz insonlarning o'zi aşağıda delil isbotni tepib bizga shuning o'zini ko'rsatsa bo'ldi. Bo'lmasa insonlikqa yansa texi yaxshi bo'ldi insonlar. Texi bizni tövbe qilsin debdi, biz bu to'g'ri bir ishni qilib turib ham tövbe qilamdik endi. Aslida tövbe qilish degan gap to'g'riga qaytish degan gap-ku. O to'g'ri bo'lgan narsa Qur'on Karim tursa. Qur'on Karimga qaytsak tövbe qilmamoqdik shuni. Albatta biz burul tövbe qilib Qur'on qaytdik. Ham ulama asli tövbe qilib Qur'on qaytsa, u vaqtda nihoyat to'g'ri bo'libdi. Hikoyaga ishonmay. Yani biz iqtisod, yani asosan bu Qur'ondagi mazmunni biz e'tiqod, ibodat, tuzumlari, andagi mush iqtisod, jinoyat haqida to'xtaldik. Ham bu iqtisod haqida degan vaqtda iqtisod
qandaq o'zi tepish, yani qandaq tepish degan tepish usullarini o'rgatish nemimiz yo'q. Ammo qandaq shart asida Alloh taolo qandaq shartlarni qo'ygan, shu shart asida tepish va qandaq yerlarga ishiltish haqida alohida to'xtaldik. Bu vaqtda yana shu mavzuni tepib, o'sha yerda ko'rsanglar, o iqtisodiy sohadagi masalalarda shartlarning o'zini yani biz har yerda ishlayapmiz. İşleyen vaqtda qandaq o'zi ishlarni qilsak to'g'ri bo'ldi, qandaq ishlarni qilsak xato bo'ldi. Buning o'zini o'sha yerdan o'rganib olaymiz. Yani bu iqtisoddagi banka boj masalasida alohida to'xtaldik. Chunki men nurg'un yerda bu banka masalasiga kelgan vaqtda banka masalasini so'rgan yerda o bizniki nurg'un o'limalarimiz bizning kitimizde banka yok. Ya konmaydı banka hakkında palanı ahınım andaq dep, tutanı ahınım mandaq dep. Aşındaq özü sözlerin qalığını kördüm hem anlığantım da. Şunun için bu yerde bu qarindaşlarımızla oturup bu banka meselesi hakkında alayet toxtalgan bolduq. Çünkü banka bizniki Uyghur tili boyunca etkan vaqtida amanet qaz kooperativi degan ma'noni bildirdi ki, meniki atam bankada biraz ishlagandi. Şunun için ben bunu biraz yaxshi tushunaman. Amanet qaz kooperativi degani pul topgan odamlar pulusini amanet qo'ydigan va pulusi yo'q odamlar u yerdan qaz oldigan o'rin degan gap. Shuning uchun u banka masalasini tushunmoqchi bo'lsakmi, shu bizniki maxsus banka masalasi haqida to'xtalgan nima programmamiz bor. Shu yerga qarasanglar, bu masala Qur'oni Karimdagi oyatlarga asoslanib turib, hozirgi zamonga eng to'g'ri keladigan, ya'ni hozirgi zamonda ilg'or Qur'oni Karimdagi o bayonotlar shuning o'zini o'ttirga qo'ydik. Bu halqi bizniki o'lmalarimizga nima qilganlik emas, ammo o'lmalarimiz shuning o'zini hal qilolmoqlik odatda, banka masalasining o'zini. Chunki o Qur'oni Karimga tayanmagan bo'lg'achqa masala hal bo'lmagan gap. Agar shu olimlarimiz Qur'oni Karimga tayangan bo'lsa, Qur'oni Karimni izlagan bo'lsa, bu masalani bizdan burun hal qilgan bo'lardi. Shuning uchun bu olimlarimizning o'zini shunday masalalarda, ya'ni har qanday masalada Qur'oni Karimga asos qilishni, Qur'oni Karimga qaytishni va har narsani Qur'oni Karimdan izlashni biz tavsiya qilamiz. Chunki Qur'oni Karim javob berolmaydigan, Qur'oni Karim orqali hal bo'lmaydigan hech qanday bir masalaniki yo'qligini biz bildik shu sohada. Nurg'ulg'an masala bo'lishi mumkin. Bizniki ismimiz kelmagan, u agar shu masalalarni bizni estimizga solsa, Qur'oni Karimdan uni izlash orqali qarindoshlarimizga javob beramiz inshaalloh. Bundan keyin boj masalasi. Bu boj masalasining o'zini mavazir zakat masalasini o'tirib qo'yib, yiliga 2,5% zakat bersa, boj to'lagan insonlarga zakat berilsin deydigan bunday bir qoida hozir bizda mavjud. Chunki biz g'arb davlatlarida bu yerda ishlasak, u zakat yana boj bermaslik aslo mumkin emas. Ya'ni boj to'laymiz. Ya'ni bu davlatniki olgan beji Qur'oni Karimda bayon qilgan zakatdan iborat. Ya'ni bir odam ishlab davlatga boj to'lagan bo'lsa, u odam o'zi zakat bermasin bo'ldi. Agar u odam ishlamagan bo'lsa, hukumat uningga ta'minot pulisi bergan bo'lsa, u odam zakat bermasin bo'ldi. Chunki nima ish qilgan vaqtda zakat berish salohiyatiga to'shmaydi u odam. Uning uchun zakat berish salohiyatiga to'shmaganligi uchun, ya'ni boj berish nimasiga salohiyatiga to'shmaganligi uchun hukumat uni bajarmaydi. Demak, bu odam zakat berish salohiyatiga to'shmaydi degan gap. Bu odamga zakat bermasin bo'ldi. Ammo ishlab pul tepatgan bo'lsa, boj bergidek imkon bo'lgan hamon zaten hukumatning boj oladi uningdan. Boj bergan odamlar qayta zakat berishga hech qanday hojat yo'q. Chunki davlatga to'lagan boj Qur'oni Karim ko'rsatgan zakatdan iborat. Yana biz jinoyatlar haqida to'xtaldik. Jinoyatlarniki nihoyat turlari ko'p. Buni o'zini bir 2-3 bob, ya'ni 2-3 suhbatda bayon qildik. Buningda Qur'oni Karim bayon qilingan, ya'ni hukmi bayon qilingan jinoyatlarni ustidan to'xtaldik. Masalan, zina deymiz, undan keyin o'g'irlik deymiz, shunga o'xshash bo'xton deymiz, shunga o'xshash
bir qism Qur'oni Karimda uning ahkomi, hukmi bayon qilingan nimalarni, o'z jinoyatlarni bayon qildik. Ham uning sirtidagi fohisha haqida, fohisha deganning o'zini bizda zinoning bir tur deb qaraydi, ammo bu faqat zinoga yetmaydi. Fohish deganni sat, qabih söz harakatning o'zini o'z ichiga oladi. Buni da hozirgi vaqtda bütün dünyanın her qanday yerdə bor bu insanlar, misal o'xshash jinsliklarniki ishi, mesela erler bilan ayollar bilan munosabat qiladigan ishlar yoki sunniy narsalar bilan munosabat qiladigan yoki bo'lmaydi hayvonlar bilan munosabat qiladigan, hayvonlar bilan to'y qiladigan bundaq ishlar bor. Bularning o'zini nihoyat keng kushada o'zi to'xtalib o'tdik. Buniki ixtiyor holatda, ikki taraf rozi bo'lgan holatda qilganning o'zini Qur'oni Karim qanday bayon qilgan, qanday jazo bekitgan va uningdan bir tarafga hujum qilish orqali, masalan, zinoniki nimasi hamda bosqinchilik qilgan bo'lsa, zinodan o'tib, u bir taraf rozi bo'lmagan shart ostida uni bosqinchilik qilgan bo'lsa, o'g'illik qilmay bulonchilik qilgan bo'lsa deganga o'xshash bundaq ishlar o'tadigan vaqtda bununla Allah Teala Qur'oni Karimda qanday o'zi bayon qilgan, buni o'zi biz Qur'oni Karimdagi oyatga asoslanib buni bayon qilib o'tdik. Ya'ni bu jazo, jinoyatlar degan mavzuda bu bayon qilindi. Mushuning o'zini ko'rib chiqsanglar bo'ladi. Hamda bu yerda ko'rib chiqib tushunmagan yerning o'zini berib, pishti-pasatga aylantirib, insonlarga haqorat qilmasdan u yerda mayani biz tushunmadik. Bu yer nima degan gap degan haqida bu yerda bir narsa yozsanglar yoki bizga so'z qoldirsanglar, biz uningga Qur'oni Karimdan izlanish orqali, mayli bir kun kessin yoki bir yil kessin, izlanish orqali uningga o'zi javob beramiz. Chunki hozir darhol bilolmay qolib qolsak, balkim uni izlanishimiz mumkin, iznib tepishimiz mumkin, uni topolmasak, bildigan ustozlardan uni so'rab, bilib, sizlarga javob berishimiz mumkin. Uning uchun biz hech bir narsada hamma narsani bilamiz demaymiz, chunki hamma narsani bildigan faqat Alloh. Biz bu sohada shu o'zimizning imkon qadar buni bayon qilib o'tamiz. Yana biz Qur'oni Karimda davlatchilik haqida alohida to'xtaldik. Chunki bizniki bu davlatchilik haqida nihoyat o'xshamagan ko'z qarashlar mavjud. Nurg'un insonlar islom davlat qurimiz deydi, ba'zanlari xalifalik qurimiz deydi, ba'zanlari o'z amirlik, islom amirligi qurimiz deydi, ba'zanlari demokratik davlat qurimiz deydi. Shunga o'xshash nurg'unlagan nimalar bor, talash tortishlar bor. Ammo Qur'oni Karimda hech bir zaman bir davlatni islomlik, ya'ni bir dinning nomida qo'yishning o'zini Qur'on Alloh taolo buyurgan emas. Ya'ni insonlik davlat qurishning o'zini Alloh taolo o'tirib qo'ygan. Uning uchun payg'ambar alayhisalom va Davud alayhisalom, Sulaymon alayhisalom o'xshash payg'ambarlarni o'z zamonasida qurgan davlati insonlik ustiga qurilgan. Ya'ni u davlatning ichida har xil diniy e'tiqoddagi insonlar yashay oladigan, adolat ostida hammasi barobar yashay oladigan, har odam o'zining diniga erkin o'z e'tiqod qila oladigan shunday o'zi bir davlatlarni qurgan. Uning uchun Qur'oni Karim o'tirib qo'ygan davlat nima degan vaqtda insonlik davlati, ya'ni her xil e'tiqoddagi, her xil millatlar adolat ostida barobar yashay oladigan bir davlat qurishni Alloh taolo buyurgan. Shuning uchun payg'ambar alayhisalomni Madinada qurgan davlatining ichida musulmonlar, mushriklar, osmondagi xristianlar va yahudlardan iborat, ya'ni o'zi bir qancha dindagi va bir qancha millatdan iborat shunday insonlar birga yashaydigan bir davlatni qurgan. Faqat u yerdagi davlatniki tuzumi nima bo'lgan degan vaqtda faqat adolatni asos qilgan. Hamma insonga o'xshash nima qilish, o'xshash o'zi qonunda o'xshash muomala qilish bunda bekitilgan. Qur'oni Karim shuni bayon qildi. Lakum dinukum valiyadin deganning o'zi shunga keladi ya'ni. Shuning uchun hissiyot qilib berilib yoki e'tiqod qilib berilib, men degan musulmon bo'lgandan keyin mening davlatim islom bo'lishi kerak. Men musulmon bo'lgandan keyin faqat musulmonni bilan o'tishim kerak. Men musulmon bo'lgandan keyin faqat musulmonlardan yordam so'rashim kerak degandek bundaq so'zlarni qilish bu davlat qurgan insonlarga to'g'ri kelmaydi. Bir davlatni quramiz deydi ekanmiz, kimdan o'zi bizga yaxshilik kelsa, uning bilan o'zi yaxshi do'stlashib,
Onun özü faydalanıp devletni kuruş bizniki vazifemiz. Ama özü fakat Müslümanlığını asas kılış yoki özümüzdeki yakın milletimizni asas kılış bu ılkı devlet kurulgan insanlarga nim kılmaydı. Mayli qandaq Yahudi olsun, Nasara olsun yoki Müslüman olsun yoki Türk olsun. Mesela biz şahsi Uygurlarni misalga algan vaqtimizda Uygurlar her qandaq bir millet yoki her qandaq dindeki insanlardan to'g'ri usulda foydalanish orqali davlatni qursa, u Alloh taoloning oldida hech qanday gunoh bo'lmaydi, to'g'ri qilgan bo'ladi amaliyotda. Yani bu yerda birinchi davlatning ismini din bilan atash Alloh taolo Qur'oni Karimda ko'rsatmagan bir narsa. Uning uchun o'z davlatning ismini eng to'g'ri usulda bir ismni qo'ysa bo'ladi yoki bo'lmaydi. Şu yani yer namını koysun buldu Qashqariyaga o'xshash yoki bo'lmaydi Sharq Turkistonga o'xshash, Uyg'uristonga o'xshash ismini qo'ysa bo'laverdi. Va lekin uning o'zini islom deb din bilan pardozlash butunlay xato. Chunki islom degandan keyin islom musulmon bo'lmagan insonlarga besim olib keladi. Ya xristian deb bir davlatni qurgan aman xristian bo'lmagan millatlarga besim keladigan gap. Uning uchun adolatni o'tirib chiqaraman degan vaqtda bir dinni asas qilish Qur'oni Karimda bu ko'rsatilmagan, hattoki cheklangan. Chunki Qur'oni Karim uning uchun lakum dinukum valiyadin degan oyatni o'tirib qo'ygan. Yani davlatniki ikkinchi nemisda saylam degan bir narsalar bor. Hozirgi zaman burun tortib shu saylam, masalan, Payg'ambar alayhisalom vafot bo'lgandan keyin Abu Bakrning zamonida, Umarning zamonida saylamlar bo'lgan. Demak, o saylam bo'lish u bir insonning haqqi saylash. Bu saylangan vaqtda saylangan insonniki musulmon bo'lishi yoki kofir bo'lishi shart emas. Qandaq inson bo'lishidan qat'iy nazar bir davlatning ichida, masalan biz Sharq Turkiston misol olsak, Sharq Turkistonning ichida yerlik millatlardan qandaq bir millat yoki qaysi diniy e'tiqodli inson bo'lishidan qat'iy nazar davlatni to'g'ri yetaklab mang'alaydigan insonlarni o'zi to'g'ri yetaklab, to'g'ri o'zi uniki iqtisodiy va har xil qiyinchiligini to'g'ri hal qilib mang'alaydigan, ya'ni davlatniki beshib turib, u davlatniki raisligidan shu to'liq höddəsini chiqalaydigan, uning ahli bo'lgan, uni biladigan insonlarniki bo'lishi bu Qur'oni Karim o'tirib qo'ygan bir prinsip. O davlatni beshiga musulmon kelish yoki g'ayrimuslim kelishni shart qilish bu butunlay o'zi islomga xilof bir narsa. Shuning uchun biz davlat qursak, uning bir diniy olimniki davlatning beshiga kelishi bu shart emas. O davlatning beshiga kelgan odam davlatni boshqarishlik qobiliyatga ega bo'lgan, shuni höddəsini chiqargan bir inson bo'lsa, bizga yetadi. Uning e'tiqodi nima bo'lishidan qat'iy nazar, u o'zining ishi. E'tiqod Alloh taolo bilan insonning o'rtasidagi ishi bo'lg'achqa, uni insonlarning orasida ishiltish butunlay xato. Yana o'zi davlatning ichida ichki siyosat, tashqi siyosat degan narsalar bo'ladi. Misol, ichki siyosatda davlatning ichidagi insonlarning hammasiga o'xshash o'zi muomala qilish Qur'oni Karimda belgilangan. Masalan, boy deganki lakum dinukum valiyadin degan so'zning o'zi shu oyat shu davlatniki ichki siyosatiga ham tava. Chunki davlatning ichidagi barliq insonlarga davlat ma'murlari hamma odamniki dini o'ziga, ya'ni bu jinoyatchilarga jazo beradigan masalan sud mahkamasi deylik, shundaq yerda o sotchining o'zi musulmonga bunga sal jinoyatiga sal to'g'riroq jazo beray, o kofirga bunga sal og'irroq jazo beray deyishi bu butunlay adolatni buzganlik hisoblanadi. Shuning uchun uning diniy e'tiqodi Alloh va o'zining orasidagi ish, ammo adolat inson bilan insonning orasidagi bo'lgan ish bo'lganligi uchun uning orasida adolatni hukm qilish bu Alloh taolo belgilagan bir belgilama. Mushunga amal qilish, ya'ni bir davlatniki sotchilari, ma'muri, o'zi xodimlari shu ichki siyosatda butun insonlarga o'xshash muomala qilish bu Alloh taolo belgilagan bir ish, bir belgilama. Mushunga amal qilgan vaqtda to'g'ri amal qilgan bo'ladi degan gap. Ikkinchisi tashqi siyosat. Tashqi siyosatda adolat o'zi hisob qilinmaydi, chunki bir davlatniki prezidenti ikkinchi bir davlatga adolatni o'zi faqat tavsiya qila oladi, ammo uni besim ishiltish orqali
uni adil bo'l deyish huquq olmaydi. Uning uchun tashqi siyosatda faqat o adolatni tashabbus qilishga bo'ladi. Ammo ikkinchi tarafi faqat davlatniki manfaat asos qilindi. Shuning uchun halqi o'zining davlatiga kelgan manfaat foyda ziyon bilan tashqi siyosatni belgilaydigan gap. Agar ziyon silingan bo'lsa, u vaqtda orliqda cho'ngaroq ziyon bo'lgan vaqtda dushmanlik paydo bo'ladigan gap. Shuning uchun halqi tashqi siyosatda misol biz hozirgi vaqtda boshqa mamlakatlar, boshqa millatlar bilan muomala qiladigan vaqtda uning diniy e'tiqodiga nima qilib o'zi eslish orqali muomala qilish, siyosat qilish bu butunlay xato. Masalan biz musulmon bo'lganligimiz uchun musulmon mamlakatlar bilan, musulmon millatlar bilan hamkorlashimiz, g'ayrimuslimlar bilan hamkorlashmaymiz deyishimiz bu o'zi Qur'oni Karim o'tirib qo'ygan narsamiz. Uning uchun biz mayli musulmon bo'lsin, mayli g'ayrimuslim bo'lsin, u bizga foydali bir sharoitli bo'lsa, foyda keladigan ish bo'lsa, uni bilan hamkorlashib, davlatimizni, millatimizni qutqizish bu o'zi Qur'oni Karimdagi prinsiplarga hech bir zaman zid kelmaydi. Hem Qur'oni Karim ko'rsatgan yo'lga eng to'g'ri keldigini shu. Shuning uchun davlatning ismini islomlashtirish, bundaq bir narsani yoki bo'lmaydi prezident islomni musulmon bo'lish yoki islom olimi bo'lish, o'xshash bundaq narsalarni o'tirib qo'yish bu butunlay xato. Uning ahli bo'lish shart qilindi. Uning salohiyatli odam bo'lish. Mayli er bo'lsin, ayol bo'lsin, mayli qandaq dinda bo'lishni qat nazar, masalan biz o'zimizniki millatni misol qilgan vaqtda bizniki millatimizning ichida hozir musulmonlar va g'ayrimuslim masalan Yevropada nurg'un o'zi shu xristian diniga kirib ketgan Uyg'urlar bor hozirgi vaqtda. Hozir dunyo xristian jamiyati degan jamiyat qurilib ketdi. Vatanda hattoki hech qanday dinga ishonmaydigan insonlar ko'payib ketgan bo'lishi mumkin. Ammo vatanimiz mustaqil bo'lgan vaqt yoki vatanimizni mustaqil qilish jarayonida u insonlarga yetakchi bo'lgan insonning o'zini bir dindor inson bo'lish lozim deganni shart qilish butunlay xato. U dindor bo'lsin, bo'lmasin, u o'zining ishi faqat millatni to'g'ri yo'lga yetaklab mangamamdi. Bu surishti qilinish lozim. Yani şu adam, şu reis buluşqa salohiyatli mi emasmi? Bunu surishti qilish bu millatniki vazifasi degan gap. Yani millat u yerda reislikdan iborat, prezidentlikdan iborat bu omonatni o'z ahliga berish bu millatniki o'zining vazifasi degan gap. Yana biz her xil dindagi insonlar bir yerda, her xil dindagi her xil millat bir yerda yashagan vaqtda u jamiyat nimani asos qilish kerak degan prinsip ustidan to'xtaldik. Buningda faqat adolat orqali barobarlikni asos qilish Qur'oni Karimda ko'rsatilgan. Chunki boyqi degan oyatning o'zi lakum dinukum valiyadin degan oyat va Qur'oni Karimda وَلَا تَسُبُّوا الَّذِينَ يَدْعُونَ مِنْ دُونِ اللّٰهِ فَيَسُبُّوا اللّٰهَ عَدْوًا بِغَيْرِ عِلْمٍ degan oyat La yaskar qavmun an qavmin asa yakun khayran minkum degan mush oyatning hammasi nimani bildirib degan vaqtida bu halqi bir jamiyat yashagan har xil diniy e'tiqoddagi va har xil millatlar bir-biriga millatchilik bilan har millat o'zining millatiga hasb qo'shish va millatini taraqqiy qildirish asosida yashash bu nihoyat yaxshi bir ish, ammo millatchilik qilib boshqa millatlarga haqorat qilish, boshqa millatlarni kamsitish Qur'oni Karimda bu cheklandi. Xuddi shunga o'xshash bir odam musulmon bo'lish va boshqa bir dinga yoki xristian bo'lish o'zining shaxsiy ishi, ammo musulmon bo'lsin yoki g'ayri yoki boshqa xristian bo'lsin, boshqa dindagi insonlarga diniy jihatda unga haqorat qilish u o'zi Alloh taolo cheklagan bir ish. Shuning uchun her odamniki diniy e'tiqodi o'ziga degan nimada prinsip bo'yicha yashash bu Alloh taolo o'tirib qo'ygan prinsip. Shuning uchun buni amal qilish bu Yevropada asosan shu narsaga yo'l berilgan. Bir mahalning ichida nurg'un millat, nurg'un o'zi dindikilar birga yashaymiz. Hech kimga diniy sohada uni haqorat qilmaydi. Shundoq yashash degan gap Qur'oni Karimdagi prinsiplarni shu g'arb davlatlari asosan
icra qilyapti degan gap bunday aytgan vaqtida. Yana biz bu qilib kelgan ishimizda milliy madaniyat, urf-odat sohasidami nihoyatda keng to'xtaldik. Milliy madaniyat sohasida misol naqshi musiqa usul sohasida to'xtaldik. Chunki bu sohada naqshi kelgan vaqtda arabning naqshilarini, andaki musiqa kelgan vaqtda arabniki musiqa asboblaridan iborat dopchasi bo'lib deydigan shundaq bir narsa o'tirdi bordi. Bu biz Qur'oni Karimda bundaq bir narsa yo'q. Qur'oni Karimda naqshini biz Qur'oni Karimga asosan bir so'z. Qur'oni Karimda buni hammasi so'z deb qaraydi. So'zning ichida qandaq so'zni qilish, qandaq so'zni qilmaslik bekitilgan. Masalan, yolg'on so'zlamaslik, bir odamni haqorat qilmaslik, birsiga o'zi takabburlik qiladigan holatdagi bir so'zlarni qilmaslik, vaqirmaslik deganga o'xshash shundaq o'zi so'zlar bor. Fohisha so'zlarni qilmaslik, ya'ni yomon yo'lga boshlagan bundaq so'zlarni qilmaslik degan cheklangan so'zlar bor. Endi naqshga kelgan vaqtda degan vaqtda agar naqshning ichida shu Qur'onda cheklangan so'zlar bo'lgan vaqtda u naqshni aytish harom. Ya'ni cheklandi. U naqshiga, ya'ni shu cheklangan naqshiga musiqa chelish ham cheklandi. Va u cheklangan naqshiga usul o'ynash ham cheklandi. Agar u Qur'oni Karim cheklagan so'zlar bo'lmagan shart asosida, ya'ni millatniki birlik barobarligi, insonlarga yaxshilik qilish, misol bilimga tashabbus qilishga o'xshash bundaq naqshlar bo'lgan vaqtda bu naqshlarni aytish o'zi to'g'ri bo'ladi va bu naqshlarga musiqa chelishmi to'g'ri. Ayollar ayrim holatda undaq naqshlarga usul o'ynasa ham gunoh bo'lmaydi. Buna shu naqshi musiqa degan mavzuda texim keng to'xtaldik. Shuning uchun teximbek yaxshi bir tushunsak bo'ldi degan odamlar bo'lsa, shu yerdagi shu mavzuga qarasa, shuni ko'rsa texim keng kushada tushuna oladi. Ham urf-odat kelgan vaqtda, misol qizlarniki qulug'ini tashtirish, o'g'illarni xatmi qilish, o'xshash shundaq ishlarning o'zicha degan vaqtda bu bir urf-odat, bu diniy sohadagi bir ish emas. Qur'oni Karim buyurgan bir ish emas. Ammo buniki ichida xatmi qilish ishlari bu yaxshi bir urf-odat, chunki o'g'illarniki o'zi salomatlik uchun nihoyat yaxshi bir ish. Shuning uchun bu urf-odatniki o'zi yaxshi tarafi bo'lganligi uchun bu ishni qilish Qur'oni Karimda hech qanday gunoh hisoblanmaydi. Uni qilmasimi ham hech qanday gunoh bo'lmaydi. Bolaning o'zi xatmi qildimmi-chi, hech qanday gunoh bo'lmaydi. Qismi ham hech qanday bir savob ketmaydi, ammo salohiyat nima jihatda, salomatlik jihatda bu bir yaxshi ish bo'lganligi uchun buni qilsa, u bolaniki salomatligiga o'zi yaxshi bo'ladi. Shuning uchun buni bir qism urf-odatlarni, arabniki urf-odatlarini din holatiga akib olish, buni sunnat deb bir narsaga aylantirib olish bu butunlay to'g'ri emas. Bu arabniki Yahudlarniki zamonsidagi urf-odatdir. Ya'ni İbrahim Aleyhisselam'dan başlangan deb qo'ydi. İbrahim Aleyhisselam'dan başlansın, kimdan başlansın? Qur'oni Karimda bo'lmagan narsa hech bir zaman dinning ichidagi narsa emas. Uni qilsa, foydasi qilsa bo'laverdi. Foydasi bo'lmasa, qilmasa hech qanday gunoh bo'lmaydi. Misol, undan boshqa o'ng qo'lda tomoq yeyishga o'xshash, o'ng tarafini besib yetishga o'xshash bundaq ishlarning hammasi nima degan vaqtda bu bir o'zalqi shu zamonda bir deyilgan bo'lishi mumkin bo'lgan bir narsalar. Payg'ambar alayhisalom shunday deganmi demaganmi uni biz bilmaymiz. O rivoyatlarda deyilgan bir so'zlar. Ammo bu yerdagi o'ng qo'l bilan tomoqni o'ng qo'l bilan yeyish emas, masala o'ng qo'l bilan yemdi, so'l qo'l bilan yemdi, u o'zining ishi haromni yemaslik. Halol narsani yeyish Alloh taolo bekitgan narsa bu. U yerda o'ng qo'l bilan yesin, ya'ni haromni yesa, baribir gunoh bo'laverdi. O'ng qo'l bilan yeganligi uchun u savob bo'lib kelgan bir ish yo'q. Nurg'un o'zi bir qism ahmoq qarindoshlarimiz Angliyada mashinani so'l tarafda haydaydi-ki, shuning uchun Angliyaga bormaymiz degan insonlar borki, bu ahmoqlik bu. Butunlay. Angliyaning gibi chiqib qoldim ishadi.
Endi şu Kirem Zahir'nin akısı Angliya var deydi. Angliya'nın kaysı idaresinin akılırdı ba şunu bir deprem değil. Şunu bek arzu qilmayman, shu Angliyaga o'xshash bir davlat bizning oqimiz turgan bo'lsa, maoshimizni bergan bo'lsa, bir tal ishxonni bergan bo'lsa, texim bek Qur'onning o'zini yaxshi tadqiq qilib, texim millatimizni texim yaxshi anlatib qilsak, bundaq bir arzoyim bor. Va lekin shuni bermaydi ekan bu xalqning o'zi. Buni o'zi o'sha insonlar Abduqodir Yapjan akimizning o'zimi ash yosh kelgan vaqtda ash gapni debdi, ash gap yarashamdi ash odamga. Men hayron qilibdi bu odamlarga. Misol bir narsani bilmay turib, ash gapni qilish bo'xton bo'lganligini, bu og'ir jinoyat bo'lganligini, yolg'onchilik bo'lganligini misolda ash odamni bilmamdi. Bizni o'zadi endi xotin taloq debdi, nima debdi, murtad, murji, zindiq deb shunday nurg'ulg'an narsalar debdi. Biz Allohning kitobini yetkazayotganligimiz uchun bu gapni qilyapti odamlar. Allah'ın kitabını yetkizir. Aslında aş adamlarının Allah'ın kitabını yetkiziş vazifesi var. Bu vazif ayrı kılıp kalsın. Şunu kıvatkan adamlarını, hakaret kıvatkan adamlar da bu. Şunun için yana şu bir yaşlap öz oyunlu pekişine bir ütünümüz özümüzdeki aksizlik bir adamlar mesela Abdurrahman Cemal deyimiz, o şu Abdullah Yalqun deyimiz, andaki Mehmet Yusuf yaxshi tunishimiz onun olanma, aşı adamnimi aşında gapni qilib demdi. O'sha gapni qilish deganda bu bir ahli ilm bo'lgan odamlarga yarashmaydigan bir narsa. Shuning uchun bu bir odam Qur'onda so'zlasa, Qur'onda so'zlagan odam murtad bo'lamdi. Buni aşı odamni bir qatim o'ylanib ko'rish kerak. Alloh taolo Qur'onga ishonol deylik, Qur'ondan boshqa narsani dinning ichiga akirmaslik to'g'ri Qur'oni Karim nurg'un oyatlar bor. Masalan, "Fevailul lillezine yektubunel kitabe bi eydihim sümme yekulun haza min indillah." Fevailul lillezine fevailul ayetning o'zida misol deydi Alloh taolo. Qo'llari bilan yozgan narsani bu Allohning dargohidan degan odamlarning holiga voy deydi. Qo'li bilan yozgan odamlarning holiga voy va uningga amal qilgan odamlarning holiga voy deydi. Demek Allah Teala bizga tushirgan kitobga, yani Qur'oni Karimga amal qilmay, insonlar o'z qo'li bilan yozib olgan narsani ma din deb biz o'zi uning amal qilib kelganligimiz uchun hozirgi zamonda bizning holimizga voy bo'lishga sabab bo'lgan narsa ashu bo'ldi endi. Shuning uchun boshni o'tirib chiqaraylik deb qo'yapmiz bu narsani, bu programmaning o'zini. Yani nimaga ishonsak, nimaga esilsak, uning orqasidan maqsad biz g'alaba qila olamiz, nijotga erisha olamiz. Qandaq mangan chaqda mag'lub bo'lamiz. Mesela Qur'oni Karim buni bayon qiliqliq, shuning o'zini o'tirib chiqaryapmiz. Yani ash qarindoshlarimiz buning o'zini nihoyatda bir nima qilish lozim? Yaxshi o'zi tahlil qilish lozim. Ammo bizmi bu savrning cheki bor. Biz bu odamlar yozib qo'ygan, masalan, O'limalar birligidan yozgan bayonotlar O'g'izxon, nima O'g'izxon to? Hidayet Oğuzhan. Hidayetullah Oğuzxonniki yozgan narsalari, misol, Eli Akbarniki yozgan narsalari, yani Abdulaziz doktor deydi, ash odamlarning yozgan narsalari hammasini kopiyasi bor. Bu haqoratniki bir jinoyat bo'lganligini biz bilamiz. Uni sotqa bersak bera olamiz. Hozirgi vaqtda bag'rak narsa bor. Masalan, Abduqodir Yapjanniki so'zlarda bizga o'lim bilan tahdid qilgan narsalar bor odatda. Buni biz sotqa bersak bera olamiz hozir. Lekin qarindoshlarimizniki moshundaq narsalarga diqqat qilish lozim. Bir narsaning o'zini to'g'ri xatolarni arish uchun vaqirab jaqirash, u odamga haqorat qilish uni isbotlamaydi. O odam deyotgan gapini isbotlamaydi. U bir odamniki gapiniki xatoligini isbotlamoqchi bo'lsang, sen o'zingning gapiga dalil keltir. O'g'ilvalda Qur'oni Karimdan dalil keltir uningga. Sen ma dalilga asosan ma'ning o'zini to'g'ri xato deyotsa, deb uni keltirsang bo'lgan narsa. Ama o yerda haqorat qilish bilan, uni kafir deyish, zindiq deyishing bilan u hiçbir zaman sen o'zi to'g'ri bir ish qilgan bo'lmaysan. Amaliyotda o'zing o'qigan bir rivoyatlar bor. Kim bir odamni kafir desa, agar u odam kafir bo'lmasa, kafirlik o'zi qaytadi degan. Agar biz shunday bo'lmasak, ya'ni biz Allohning kitobiga ishongan odamlar, Allohga ishongan odamlar, payg'ambarlarga ishongan odamlar, malaikalarga, oxiratga ishongan odamlar. İşengenlik için bu gapni qilyapmiz.
bu odamning o'zi zindiq deyishning o'zi biz zindiq bo'lmasak, u odamlarga o'zi qaytib degan gap o'zi o'qigan rivoyatga asosan. Shuning uchun biz gapimizga diqqat qilishimiz lozim. Bir odamni haqorat qilish bizning vazifamiz emas. Biz Qur'oni Karim orqali biz o'zimizni odam qilishimiz lozim. Uning uchun biz davomli bir insonlarga bizning yomon gapni qilolmaydigan bir insonlar emas biz. Tilimiz onamizni qo'shib qilib qolgan yeri yo'q. Biz haqorat qilishga qila olamiz. Yomon so'zlarni qila olamiz. Aş adamlar zadi neçə gün tolğuşup ketdek gaplarni qila olamiz hozir. Va lekin biz nima uchun qilmaymiz? Biz o adamlar qilgan gapni qilsak, o adamlardan bizning nima farqimiz qoldi misol? Shuning uchun biz Qur'onga ishalgan bo'lgandan keyin Qur'ondagi adab axloq bilan axloqlanishimiz lozim. U adab axloq doirasida gap qilishimiz lozim biz. Shuning uchun bir so'zingniki to'g'ri xatoligi ovozingniki egiz pastligidan yoki olmaydi sen o odamni murtad murji deyishingdan isbotlanmaydi. Sen onunla delil keltirishing kerak. O adamning gapining xatoligi xato desang, o'zingning gapining to'g'riligiga delil keltir u vaqtda. Qur'ondan. Hamdalik zindiq degan gap manga findiq degandekli ishilib qoldi. Turkiyada findiq pek jiq hamdi uchun. Biramda bu gapni uchun. Nima? Gapninki bayonotlanmagan temisida xalqniki ko'zini nima qilish bu yosh borda masalan uchun. Namozni inkor qilgan yerlar yo'q. Namozni masalan 3 vaqt namoz bor Qur'on Karimda men topdim dedilar o'zlari uchun. Shundami ya? Albatta. O namoz inkor qilganlik bo'lamdi. Har qanday aqli bor odam bu gapni anglasa, bu namoz inkor qilmadi bu odam diyalaydi uning uchun. Albatta. O biz Qur'onda an'anaviy dindikilar, an'anaviy islomdagilar nima deydi desam, ular hatta Qur'oni Karimda namoz to'g'riliq gap yo'q yoki bo'lmasa namozning vaqti yo'q. Rakat soni yo'q deydi. Siz u narsani deb berdilar. Qur'onda bor bo'ldilar. Qur'onda yo'q narsani demadilar endi. Qur'onda bor deb. O'sha odamlar amaliyotda Qur'onga o'zi inkor qilyapti. Misal Qur'onda namozning rakat soni yo'q deydi. Sura Niso'niki 100-oyatdan 103-oyatigacha o'qimadimi bu odamlar misol? Namozning rakat soni aşağıda uçuq chiqib turdi. 2 rakat, ya'ni normal vaqtda 2 rakat. Nimada o'zi urush vaqtida bu tahdid ostida qolib qolgan vaqtda 1 rakat qisqasi bo'lganligi haqida aşağıda uçuq oyatlar turdi. Bu oyatni ham inkor qiladi bu odamlar. Namozning vaqti yo'q deydi. Namozning vaqti bo'lmasa nima Qur'oni Karimda aqimis salat tarafayn nahar va zulfa minal layl. Aqimis salata liduluk shams ila ghasaqil layl degan oyatni nima uchun inkor qildi bu odamlar? Qur'on inkor qilgan bizmi yoki o'zimi bu odamlar o'zini tekshirib baqish kerak. Namozniki ismimi Qur'oni Karimda 3 ta namozning ismini topdik hamda shu bomdod namoz, peshim namoz, xuftam namoz. Ama agar 5 namozning ismini topa olsa 5 namazın vaxtını tapalız, oturup koysa buldu. Biz onu tusuvağa yerimiz yok. Tepip şu qayıl qıraq bir delil ispatını əkersə Qur'an-ı Kerim'den, boldu, manın özü ma 5ken deyimiz. Ama özü namazını 5 vaxt okumsa, 10 vaxt okumsa, 100 vaxt okumsa, qançılık okuvasan, o özəlinin işi. Biz namazını qançılık okuşunlu özü biz nim qılmadık. Ama Qur'an-ı Kerim'de çıkıdığan namaz muşke dedik. Fakat Qur'an-ı Kerim'deki namazındaki vaxtını ismini, rakat sonini Qur'oni Karimga asosan o'tirib qo'ydik. Xolos. Ammo sen bundan chiqib lekin namozga inkor qildi. Namozga inkor qilgan asli o'sha odamning o'zi. Qur'onda yo'q degan gapning o'zini o'sha odamni qilyapti-da. Yana Qur'oni Karimga asosan millatchilik, milliy ruh haqida to'xtaldik. Çünkü Qur'oni Karim'de Allah Teala insanlarını millet qilib yaratganlığı qabail ve şu'uba li ta'arafu degan ayetler var. Yani başka ayetinin özde inna fi xalqis semawati vel arz ve ihtilaf elvanikum ve elsinatikum degan ayetler var. Muş ayetinin özden Allah Teala insanlarını qabila ve millet qilib yaratganlığı Allah Teala'nınki bar ve birliki bo'lgan delilniki birisi ekanligini bayon qildi.
Bunundan özü biz özümüz bir Uygur milleti buluş sütümüz bilen Uygur milletimizni saqlab qilish Alloh taolaning oyatini saqlab qolganlik hisoblanadi. Onun uchun milletimizniki, ya'ni milliy ruhini arablarniki, arab milliy ruhi bilan ruhlantirmasdan Uygur milliy ruhi bilan ruhlantirish bizniki vazifamiz ekanligining o'zini Qur'oni Karim bayon qildi. Bu haqda to'xtaldik, ya'ni bu haqda millatchilik degan o'zi mavzu va maxsus suhbat shuningda o'zi ko'rib chiqsang biroz keng kushada bayon qilinadi. Ammo millatchilikniki cheki nega bor degan vaqtda yana bir millatni haqorat qilish darajasiga borsa, u o'zi millatchilikniki oshqulliq tarafi bo'lib hisoblanadi. Masalan, hozirgi vaqtda Xitoyni misolga olsak, Xitoy hozir millatchilikni ishga solib, o'zidan boshqa millatning o'zini yo'q qilib etish tarafdori yo'l tutyapti. Bu o'zi millatchilik prinsipiga, Qur'oni Karim o'tirib qo'ygan millatchilik prinsipiga tamoman zid. Millatchilik her millet öz milletinin özünü terakki qildirish lozim, ammo boshqa millatga haqorat qilmagan, boshqa millatga ziyon solmagan shart ostida degan gap. Boshqa millat bilan barobar shart ostida terakki qildirish bu o'zi millatchilik, Qur'oni Karim o'tirib qo'ygan millatchilik degan gap. Ya'ni buni aytgan vaqtda Uyg'ur millatiga arabning ruhini singdirish bu butunlay xato. Yani devamlı özü Araplarning kiyimini, Araplarning örf odatlarini, Araplarning madaniyatini, Araplarning davlatlarini, Arap qahramonlarini, Arap olimlarini, Arap podshohlarini o'zini o'tirib qo'yib, Araplarning meva-chevalarini, Araplarning hayvonlarini, Araplarning suvlarini, tog' daryolarini o'tirib qo'yib, uning millatimizni oshiq qilib, o'zimizniki tog' daryo, olimlarimiz, qahramonlarimiz, podshohlarimiz, davlatlarimizni unuttirdigan bundaq ishlarni qilish milliy ruhimizga qilingan bir nima o'zi ziyonkashlik va millatimiz qilingan bir xoinlik deb hisoblanadi. Shuning uchun biz millat degan vaqtda biz Uyg'ur milliy ruhi bilan ruhlantirishimiz lozim millatimizni. Qahramon degan vaqtimizda tarixda o'tgan G'inovatga o'xshash ne qahramonlarimiz bor, tarixiy kitobni o'qisak nurg'un qahramonlarimiz bor va olimlarimiz bor. Shu olimlarning o'zini olimlarimizni, avlodlarimizni o'gitishimiz lozim. Ammo Arabnikini o'gitish o bizniki vazifamiz emas. Agar biz o'zimizning tarixini tamoman o'rganib bo'lgandan keyin Arabnikini olamdi, ingliznikini olamdi, o'risnikini olamdi, kimnikini o'rgansak bo'laverdi. Ammo o'zimiznikini avlodlarimizga o'gitishimiz va o'zimizni o'rganishimiz bu o'zi Qur'oni Karim o'tirib qo'ygan millatchilik va milliy ruhdan iborat. Shuning uchun biz nurg'iyat deb ketdik. Shu Arabniki qora kiyimining o'zini o'zimizniki diniy kiyim qilib belgilab olishimiz bu nihoyatda cho'ng o'zi milliy ruhimiz qilingan haqorat, milliy madaniyatimiz qilingan bir xiyonat. Uning uchun biz o'zimizniki atlas ko'yniga bilanmi shu qora kiyim yapalaymiz. Shunday qilish orqali o'zimizniki milliy kimligimizni namoyon qilishimiz bu nihoyatda o'zi go'zal bir ish, ham o'zimizning ustidagi bir majburiyat. Yani Arap'ninki adetini biz ibadet kılamayla Arap Parislerinin kelimelerini demek şu. Elbette. Onu kılışının özü ibadet emas, emeliyatta cinayet. Bu şu Kur'an-ı Kerim'deki hukum boyunca etken vaxtda bu bir cinayet. Ne için diye vaxtda her millet ne Allah yarattı. O her millet özündeki milli ruhini, milli kimliğini, milli medeniyeti, milli örf adetini saklaş. Yani milli kimlikka dair narsalarni saqlash u millatning o'zining vazifasi va o'ziniki o'zi milliy kimligini saqlashdagi bir o'zi nima? Oshqushlik bir masala. Mo'yni saqlamagandan keyin u millat yo'qildigan gap. Shuning uchun bu yerda bizniki millatimizni yo'qotish uchun ep ketayotgan yana millatimizga intayin cho'ng tahdid qilayotgan ikki narsa bor. Birinchisi Xitoy hokimiyati. Xitoy millatchiligi hozir millatimizni cho'ng o'zi tahdid o'p kelyapti, millatni yo'qtimiz deb ketyapti. Ikkinchisi oshqun, o'sha xurafiy mollalar. Bu mollalar millatimizni arab bo'lishga, milliy ruhimizdan, milliy madaniyatimizdan, örf odatimizdan yiroqlashishga o'zi targ'ib qilayotgan insonlar va bu insonlar Xitoy bilan o'zi millatimizni yo'qotishda bir saptiki insonlar deb hisoblashga bo'ldi. Shuning uchun o'zi
milletimizde bu milliy ruh aciz olganlığı için başka milletniki tuproq verip uruş kıldıgan, başka milletniki kiyimlerini nait etivalap kiydigan, özümüzdeki örf adet kiyim keçeklerimizge itibar vermeydigan halatga tushib qolishning sebebi bu. Bu bir jinoyat, milletimiz kıldıgan bir hakaret, keləcəyimiz üçün kıldıgan bir xiyanet. Şunun için biz özümüzdeki milli medeniyetimiz, milli örf adetimiz, yani milli kimligimizge, münasebetlik hamma narsamizga ehmiyet berişimiz Allah Taala'nınki millet qilib yaratganlikdan ibaret bu ayetiga ko'ngil bo'lganligimiz hisoblanadi. Bunun ko'ngil bo'lganlik Allah Taala'nın bir ve barlığın tunuşqa ehmiyet berganlik ko'p hisoblanadi. Yani Allah Taala'nın ayetini saqlashqa ko'ngil bo'lganlik ko'p hisoblanadi. Shuning uchun her bir millet o'ziniki milli kimlik doirasida yashash ve başka milletniki milli kimlik doirasiga hakaret qilmaslik, hujum qilmaslik Allah Taala belgilagan prinsip. Hatta bu ikisininki nimesi de hem de Xitay bizga osmonasiya qilib biz yo'qotmadi. Shuning bilan nima qiladi demasmi? Biz Xitoydan kelsa bir tirkish bor millat uchun, avtomatik holat uchun. Ama lekin bu Arablarninki, Parislarning bu odatini bizga ibodat qilib sungandan keyin bu xalqda o'zi avtomatik holatda o osmonasiya olib ketish, millat yo'qolib ketish, erib ketish, hatto o'zini xo'r ko'rash. Men nima uchun arab bo'lib tug'ilmagandimman? Allah'ın yoki jannatning tili arabcha deydigan ashunda xurofiylar bilan mingisi yuvatadi-da. Bu eng xatarli uchun. Albatta. Shuning uchun biz masalan islomni qabul qilgandan boshlab hozirgacha bizning mag'lub bo'lib kelishimizning tub sababi nima degan vaqtida Uyg'urlar shu Uyg'ur urug'xonligidan keyin islomni qabul qilgandan keyinlar bu milliy ruh kundan kunga ojizlashib mangan. Ojizlashib manganligi uchun o'z zamonasida shu milliy ruhning ojizlashib ketayotganligiga chidamagan olimlarimiz, masalan Mahmud Qashqari, Yusuf Asaji qo'yash olimlarimiz shu kitobni yozib qoldirgan shu vaqtning o'zida Turk tillar divoni deb maxsus o'z kitobni yozib qoldirgan. Nima uchun degan vaqtda biz arab bo'lib ketmayli, o'zimizning tili va o'zimizning madaniyati va o'zimizning urf-odati va biz arab emas, arabdan kam emas biz. Arab kim o bizga degan odamlar bo'ladi. Onun uchun biz Arab ügensin bizden bak Türkçe, Uygurcumuz ne deb yazgan kitaplar. Albatta. Onun uchun bu yerdagi narsa nima degan vaqtda Arab bo'lish bizga o'zi sharaf keltirgan narsa emas. Arab bo'lish bizga hech qanday sharaf kelmaydi. Misol bundan qancha yillar burun shu Saudiya Arabiston ketgan 50 mingdan ortiq odam borki. Hozir borsa 500 odam topib qolamiz shu Uyg'urlardan. Demakki bu yerdagi narsa nima degan vaqtda milliy ruh o'lgandan keyin arab bo'lib ketish ularning orzusi bo'lgandan keyin ular arab bo'lib tugadi degan gap. Alloh taolo ashlardan siz o'zingizning millatini nima uchun saqlamading deb qiyomatda so'roq qilmamdimi? Alloh taolo mening oyatim deb Qur'oni Karimda bir millat yashashning o'zini mening oyatim degan tursa, ham u oyatni o'zini saqlamay, uning xiyonat qilgan odamdan Alloh taolo hisob so'ramamdi. Albatta so'raydi. Uning uchun biz bu yerda qanday qilishimiz kerak degan vaqtda milliy ruhni avlodlarimizga singdirish va tarix madaniyatimizning o'zini yaxshi o'zi singdirish bu cho'ng bir vazifa, kelajakda avlodlarimizniki davom qilishniki bir asosi degan gap. Shuning uchun bu xalqi har millat o'ziniki milliy urf-odat, milliy madaniyat doirasi ichida islomga bo'ysundirgan shart asosida islomni o'zi rivojlantirish bu Alloh taolo o'tirib qo'ygan bir prinsip. Yani fakat Arapniki örf-odat yoki Arab bo'lish orqali islomni qabul qilish degan bir narsa asla Qur'oni Karim mavjud emas. Yana bu programmamizda islom qanday o'zgartirilganlik haqida to'xtaldik. İslam qanday o'zgartirilgan degan vaqtning o'zida shu Peygamber Aleyhisselam vafot bo'lib, Abu Bakr, Umar, Osman, Ali radhiyallohu anhular o'zi vafot bo'lgandan keyin bu Umayya, Abbasiya sulolalar zamonasida tamamen o'zi shu nurg'un yalning o'zini asosan shu arabning ko'ni e'tiqodining o'zini asliga kelgan
Onun için onu asliga akilish uchun mush rivoyatlarni o'ydirib chiqargan. Rivoyatlar orqali Payg'ambar alayhisalom an degan, Payg'ambar alayhisalom mani qilgan deyish orqali u o'zining shu diniy e'tiqodini va urf-odat, ya'ni arab urf-odatini din holatiga kelgan. Shuning uchun arabniki sallisini kiyib namoz o'qisa, o sallini kiyib kelmay o'qigan namozni 27 daraja ortiq bo'ladi, savob ortiq bo'ladi deganga o'xshash. Mushundaq o'zi narsalar nəhayət cıq bolğan, onun da özü, məsələn, zəmzəm suyunu içkəndəki nəhayət özü savabı, məsələn, Ramazanda şu xom yeyişniki bir sünnət ikənligi toğruluq, müşündaq rivayətlərə arqılıq, Ərəbniki suyu, meyve çevirləri, hətta tövgüllərin suyluqlarını tatıb, bunun özünü uluq göstüş, oxşaş müşündaq işlər övcəb ketken. Bunun özü bütünlәy Kur'an-ı Kerim'e zıt, Kur'an-ı Kerim'de Allah Teala bütün kainatını öz yarattı, bütün kainat Allah'ın aldığı okşaş. Zemzem kuduğundan çıkan su ile meneki şayadaki üyümlük aldıdan çıkan kuduğundan çıkan suyunun hiç kandak farkı yok. Hiç kandak farkı yok. O nemeneki Arap'ındaki bu xomusu ile meneki Vietnam'daki qağcıgdısındaki hiç kandak farkı yok yani. Men üçün etqan vaqtda vətnimnin qağcıgdısı Ərəbnin xomusunun nəticəsi yaxşı. Men üçün etqan vaqtda. Yəni hər millət özüniki tupuruqdaki özünün nəsinin özünü yaxşı görür. Mening üçün etqan vaqtda mening vətnim tupuruğum men üçün şundaq özü müqəddəs. Ərəblər üçünmü? Ərəblər məsələn Məkkə Mükerreme, Mədinə Munəvvərə deydi-ki, ərəblər onu qançılıq disi bulurdu. Çünki ərəblər üçün o tupuruq şunçılıq özünün tupuruğu oğalığı üçün şundaq qimmatlik. Ben bu şunun için uluq vətnim deyişim, men üçün nəhayət normal bir iş deyen gibi. Şunun için özü Ərəbnin tupuruğu alayid tupuruq, Ərəblər alayid bir millet, Ərəb tili alayid bir til, Ərəb mədniyyəti alayid bir mədniyyət emas. Bütün millet oxşaş, bütün kainat Allah'ın aldığı oxşaş, bütün tupuruq həmmisi oxşaş Allah'ın aldığı, bütün su, meyve həmmisi Allah Teala'nın aldığı oxşaş. Onun için biz özümüzni Uyghur bo'lib qolganligimiz uchun, Arab bo'lolmaganligimiz uchun uni o'zimizni bechora his qildigan yoki nemish qashliq bo'lmadik deydigan bunday ko'z qarashli bo'lishimiz Alloh taoloniki millat qilib yaratdim degan prinsipiga tamoman zid ham uning bir qarshi isyon qilganlik bo'lib hisoblandi. Faqat bir yerda farq qiladi, ya'ni taqvolikda, ya'ni xato qilmaslikda, angliqlikda, mas'uliyatchanlikda kim eng mas'uliyatchan angliq bo'lsa, shu eng nochul. Shundaymi? Yana onu da Arab ya Paris ya Türkli ya ki Pakistanlıklar bu hürmet sazaver deb Kur'an-ı Kerim'de undaq bir narsa hech yerda bayon qilinmagan. O hürmet sazaver olgan insanlar nima degan vaqtda inna akramakum indallahi atqakum. Yani Allah'ın dergahida hürmet sazaver olgan insanlar qasi insanlar degan vaqtda xatolikni saqlangan, yani to'g'ri ish qilgan insonlar degan gap endi. To'g'ri ish qilgan odamning o'zini Alloh ham yaxshi ko'rdi, insonlar ham yaxshi ko'rdi. Davomli bir odam to'g'ri ish qilsa, atrofda xulum qo'shni hammasi uni hurmat qiladi. Chunki bu odam to'g'ri ish qilgan odam deydi. Bir odam yolg'on gap qilmaydigan bo'lsa, atrofdagi odamlar hammasi unga ishonadi. Chunki bu odam yolg'on gap qilmaydigan odam deydi. Shuning uchun bu yerda Allohning dargohida o Arab bo'lish emas, to'g'ri ish qilish bu o'zi ahamiyatga ega. Alloh taoloning o'zi dargohida e'tiborga ilinadigan narsa shu degan gap. Oxirida hamda yuqorida biz biroz bir insonlarniki ismini tilga olgan bo'ldik. Hech bir haqoratlamadik, chunki haqoratlash bizning og'zimizga kelmaydi. Bir inson bo'lish sifatimiz bilan yana bir insonni haqoratlash bu Allohning oldida og'ir bir jinoyat. Shuning uchun bu o'limolar birligidagi qarindoshlarimiz biraz og'izni yig'ib olsa mencha yaxshi bo'ladi. Agar olim bo'lsa, haqiqiy olim desakda xap bo'ladi. O'limo bo'lsa, masalani hal qilishda dalilga tayinish lozim. Delil isbotni o'tirib qo'yishi lozim. Agar qo'yolmasa, o odamlar o'zi undaq qalaymiqan bir odamni ayiblash emas, haqorat qilgan bundaq ishni to'xtatish lozim. Agar to'xtatmasa, bizmi to'xtatadigan o'rinni topamiz. Hozir hammasiniki, masalan, chiqarib qo'ydim. O'limalar birliginiki chiqargan
bayonotlari va O'g'izxonniki chiqargan o'zi nima yozgan narsalari va u Eli Akbarniki chiqargan narsalari va misol Abdulaziz nima deymiz doktorniki chiqargan nima bayonotlari va bizga bergan fatvolari. Bu fatvolari hattoki bizniki hayotimizga tahdid solgan darajadagi fatvolar var ma'num ichida. Biz buni hozir sotqa bersak, bularni jugusini tikidi bedamchidi. Shuning uchun bu yerda gapning o'zini o'ylab qilish lozim. Biz hozir qonun va bir davlat yashayotimiz. Musha turib men o'zi uni davlatga sunish haqqim bor. Turkiyaga olsam savjiga berish haqqim bor u yerda. Bergan vaqtda ularni o'zi yani unda bichora qilib o'tish niyatim yo'q meniki. Uning uchun men o'tgandan qaytib keldim. Bo'lmasa u narsalarimizni meniki nimamda saqlaqliq. Video semiz saqlaq Abduqodir Yapjanniki va shu nimaniki shu Abdurahmon Jamolniki qilgan haqoratlar hammasi saqlaqliq. Uning o'zini bersak bera olamiz. Uning uchun agar olim bo'lsa, haqiqiy olim bo'lsa, olimdek ish qilish lozim. Gapni olimga o'xshash gap qilish lozim. Bo'lmasa o'ltirsin jim undaq odamlar. Biz o'zi bir odamga mushtab naytbek haqorat qilayotgan bor, lekin qilsak bizga yarashmaydi. Xo'sh. Asasen 1,5 yıl etrafında boptan bu programda kılınmışı. 5'de 10 kısımda bizdeki pidai kardeşimiz barlık besimlağa özünü kökürek kirip çıkıp inişi kıldı. Onun ayığını yine biz yine şeyle dağılmıştık. Endi bizni murtad, zindiq, findiq depçi nurg'un gaplarni emdikçi islom hatta Angliya vadida ahirida merkez jumyondan bu nima deganlim bo'ldi. Nima desa mayli, bizning oqimizda hech qanday adam yo'q. Bizning oqimizda faqatla va faqat Qur'oni Karim bor. Allohning so'zi bor. Shundaymi? Biz shuni ortaga chiqarish uchun shunday gaplar qolishini biz bilamiz. Vay xotun talaq deydi, vay öldürüp etimen deydi. Endi bular inniq fatvalardırma, bular murtad oldu. Bizning şeriatimizde murtadni öldürüş vacip. Demigen bir yeri qilib qoldi endi-chi. Ya dedim ya o bayonotlarda. Dedim haqiqatan o yapacağınlıkida onun bir çağrı qo'llanadigan shunday hisob oladigan shunday bir gapni qilibdi. Nima hisob olmoqchi vaqt kelgan chog'da shariat bir nimamizni qo'ygan vaqtimizda undan keyin to'xtab tursin dedi-da endi-chi. Aniq o gaplar yo'q. Uningcha murtad zoti shu o'ldirilish kerak degan gap-chi. Ammo lekin kerak bordi bu yerdan-chi. Nishonlash, nishonga tutish bor endi-chi. Nişan ko'rsatishchi. Ama şu bizning hech kimda bir elib berishimiz yo'q bizning-chi. Bir qog'ozimiz yo'q. Shunda beshimizga shunday gaplarning kelishini bilib turib o'rtaga chiqyapmiz. Nimishqa desam-chi? Biz haqni, Qur'onni yetkizdik. Hech kimni zo'rg'a yerimiz yo'q. Unda bir nimamiz yo'q-ku bizningki. Biz zo'rlab birasida bir Qur'on chiqayotgan yerlar bormi sizningki? Unda mumkin emas-ku bizga. Aslında bu Kur'ancı degen gapning o'zimi xatoda. Biz bu Muhammed Aleyhisselam şu Kur'an'ı yetkizdik. Biz bu Kur'an yetkizdik. Bizning ismimiz musulmon. Değil mi ya? Doğru. Bu Muhammed Aleyhisselam bilan başlayıp qalgan bir din emas bu-chu. Aş adamatimizni tatib, insoniyat. Allah biz yetkizgen din, peygamberler yetkizgen din İslam dini emas-chu. Evet. Şuna başka bir gap qilmadi o. Hem bularniki Teganchimizda Qur'on kerak. Bularniki hozirgichilik bizni oldimizga bir delil isbotni qo'yolmasligi bu tarixda o'tgan bir voqealikchi. Mesela Peygamber Aleyhisselam zamonasida Peygamber Aleyhisselamga hech qanday bir delil isbotni qo'yolmagandan keyin Alloh taolo Qur'oni Karimda malqi Fatu bi suratin min mislihi wa du shuhadaakum min dunillahi in kuntum sadiqin degan bir oyat emasmi? Bunda gayet üç yerde var. Eğer özü meni gibim rast olsa rast desenler, onun özü delil keltirin yakmış ayet koş binasını keltirip bakan değillik. Demek bu Kur'an'dan ibaret hem binasıga özüne ait yaxşı cevabını beradigan,
delil isbotliq javobni beradigan insonlarni qoyil qilarlik holatda amaliyotga uyg'un, aqlga uyg'un, mantiqqa uyg'un, ilmga uyg'un bo'lgan bunday javobni beradigan bir kitob bilan mang'anligimiz uchun bularniki hech birisi bir narsa tepberamoqlik, bir delil tepberamoqlik. Delil tepbasa, ma'nasan xato desa, Qur'oni Karimga qarshi gap qilgan bo'ldi. Çünkü biz bunu fakat Kur'an'a karta devatimiz, Kur'an karşı gekkan buldu, Kur'an karşı gekkan. Ya Kur'an'ı inkar kıganlık neymi ekenligini eğer aşağı adamlar bilse bunu bir sürüş kıpaksı buldu. Bu şu namazını inkar kıldı diyen adamın hemmesi namazındaki vakti yok, rekat sanı yok, bu yok, bu yok diyen adamlar aslında Kur'an'ı inkar kılan adamlar. Kur'an'daki namazın vakti bekitilgen ayetlige, namazın rekat sanı bekitilgen ayetlige misal, namazın ismi verilgen ayetlige inkar kılan adamlar ameliyatta. Biz hiçbir zaman namazı inkar kılmadık. Namaz nimde inkar kılıyoruz? Kur'an'da tuğsa onu yani biz inkar kılamdık mı? Kur'an'ı anlatatımız deyip durup onu inkar kılamdık. Bu asla mümkün emas bu. Şunun için bu adamlar eğer biz onun işlenmese bizdeki es-salat diyen özü bir sohbetimiz var. Aşından karab, aşından tefsiri bayan kılınlıklık şunu körüp çıksı oldu. Namaz inkarcısı degenge karta 23. dersimizden baştan ayak anlap çıksa bunu düşünmüştü. Doğru. Onun için ma işkini yaksa İslam oğlu da birisi bir bala o kim okumayımız da hazır internette nurgun adam var. Nurgun bines yazıdı üzün ismi yok. Baş sürütü yok. Ama tırlandı silgen aşağı. Acayip sert tılaydı demişo. Bunda insanlardan agah buluş gerek. Bula üzünün gibi tapkan dadısınınki ismine üzünün koygan isminin ağısıga olapçı biraz yazanmaydı. O kadar hem de tam ağısı türenip etebilirgan gel. Hem de mava bayanat ilan kıgalla yakımız bizi karda bines digerle bunu bir erkek edemle nimunu olmuşsun bir bines değerlik için mağgep kime iyi depçi. Okılgan geptirge iyi bulutula. Hem de ma yüzün nimisiga uygulanmaydigan adamlar hem de şu bularniki sözleriga kirip adan mıkılması gerek. Yakında İslam oğlu da birisi Sılanın suretlerinde meninkini çıkarıp ondaki bir Arap'ninki ipini kiriştirip şeyde 2 minutlık bir nas ilan kıldı. Onun da menin düşengenimce, menin uyenge Arap dilimimce Peygamber Aleyhisselam mıdak degende bana Kur'an ve Kur'an misli kitap verildi. Kur'an misli bir nas verildi de başta bir gap bağ yani şu. Aşı gap Allah'a, Allah'ın Resulü'ne, Kur'an'a %100 hılap gap. Şuna mı ya? Doğru. Onu Muhammed Aleyhisselam deyişi mümkün emas ona gap şu. Şunalık bir Arap'ın avazı bilen Arap depperse o gapның ağısını ketiverişinin özü toğru emas. Şuna bir düşünüp, bilip özümüzün bu işini atkan din, bu din bir özümüzün melemez bu şu. Muhammed Aleyhisselam'ın melemez bu şu. Ya hiç kiminin melemez bu. Allah'ın dini bu şu. Şunalık bu tarafta dikkat kılışımız gerek kardeşler. Ben de kuyduğum nasıl şu. Şunun için ahırsı deydiğimiz bizden özü bizlik degen nima şu programımızdan hatalık tapkan insanlar olsa uçuk aşkar falan programıniki pustan yerde bunda hatalık var. Bunu hata buluşu falan ayetniki pustan nemisiga asasen dep delilini gösterse biz onu eğer rast şunda qilgan bo'lsa o yerdagi hatalıkni qabul qilamiz. Biz burun tart dep kelyapmiz. Biz özü hatalaşmagan fakat Allah. Biz belki undaq yer hatalaşgan bo'lishimiz mumkin. Ama o hatalıkka bir delil ispatını, bir ayetini delil kılmay turup lekin ağzını bozup tıllaş bu hiçbir zaman onun hatalığını ispatlaganlık olmaydı. O namertlik oldu. Şuna ademdek, gapni ademdek qilib öğrenişimiz lazım. Ama Angliyada ama o Ahmet Ağacı dep bir qarqosaqdan birisi var. Hiç narsa bilmegen, hiç qanday o'qimagan bir qarqosaq bu toplarda aşındaq sözlep yürgen. Mesela murtat, murci dep, kaza dep sözlep yürgen. Bütün adamlar onun özünü din aşı
an'anaviy dinni to'g'ri deyapsa, sen ma'ni deyapmiz deb. Bütün insan şu Peygamber Aleyhisselam zamanında Mekke Medine'lik bütün insanlar şu özüneki burunki dinni to'g'ri deydi. Peygamber Aleyhisselam onu hata deb Kur'an'ın özünü oturup koygan. Bu şunun hoş bir narsa bu. Bu halkı insanlar onu düşünüp boğuç arlıkta onu hata dep durdu. Bir mezgil ötken dekin onun hatalığını, doğruluğunu bilgen vaxtida onu dekin onunla asta kirdiğen gap. Mesela Peygamber Aleyhisselam'ın vafatıdan keyin biraz kirişi, onu düşünüş jarayoni boğaşka boğan bundan narsalar. Ama bizdeki manimiz kelgen vaxtida mı nurgulgan özü baş degende birinci qaytımda 150-200 adam ko'rgan bo'lsa, hozir 2-3 ming adam ko'ribdi. Demek ki bu yerde insanlar düşünüldü deyen gap. Haqni özü hiç bir insan düşünmey kalmaydı. Bu iş ama bir günde bo'lmaydi, asta bo'ldi. Yani bu yerdeki bizge bu atkan karşılıkның özümü ben müştevetim bu arada. Yani ulanıki çapını götürdüğün burun tatıp aşağı neyim dese hedeydiğin adamlar bu halkı bizle emez. Türkiye'deki nurgun alimler var, alimlarınki videolarını gördü, Araplarınkini gördü, Arapların içinde nurgun islahatçılar çıkıp yetiştik. Biznikini gördü, müştaqqı jürüp, ulanıki sipetin ağırlığındaki sep azıyıp ketkendikin, nangı verip takışıdığın boğaçıqa bu neyse, onudaki ula toxtaptı dep, ağzını uzup, her xil neslerden tillap kılışının sebebi bu. Bula şu Kur'an'ı yada ağızsa, hadis yada ağızsa, ilim okuqalık hesaplandı. Çoğu Kur'an kursu hem nesli etiyoliklik. Eğer bizim insanlarımız ilim degen hazırkı Kur'an-ı Kerim buyurgan ilimnin özü, bütün dünyadaki okulatkan ilimnin hemisi özü aldıqalıqını bilse, o adamın Kur'an kursunu tikirdi adamlar. Vallahi tikirdi. Şu vaxtda o Kur'an kursular hemisi kuruq kep kaldı. Ular keldiğen nan tügeydi degen gep. Onun için biz hücum kılıvatı aldın ala. Milletke bunda ziyankeşlik kılıştın saklanış gerek o adamlama. Hazırkı zamanı ilim penlerden evlatlarımızdaki, ballarındaki özü neslibizin erişika yol koyuş gerek. Kur'an'da öz okuşunu öğütüp koysa boldu, bir yapar yadası boldu. Kağının özüne Kur'an karab okusu buluverdi. O illa ki Kur'an karma yada okuşka hiç kandak hacet yok. Şunun için milletniki ilimge boğan hazırkı dünyadaki insanlarla beraber yaşaşı için ilimge boğan özü bu ihtiyacının özünü tuğsuyeliş bu nahiyet çoğun özü millet kılınan bir hıyanet hesaplandı. Sizin ya ki bizden ya pidayla ikranındaki bir mor toplaş bir vazifesi yok. Şu dakika Elbette. biz bizgi kilinler demedik. Hiç kaçan çünkü Kur'an'ı kilinler dedik hem de çünkü. Şuna bizim hepimize doğru düşünüşünlerine ümit kılımız kardeşler. Biz hiç kandak menfaatimiz yok. Fakat Kur'an'ı bir düşünüp okunlar. Allah'ın sözüge kilinler. Muhammed Aleyhisselam'ın şu takat kılınmış Kur'an-ı Kerim tebliğ kılınmış o. Kilinler deginmiş şu, icra kılınmış o Kur'an, şu sünnetim şu Kur'an. Başka bir nesimiz değil yok kanka. Başka bir niyetimiz yok ki bizim. Ya burasının kümüçüne tatiliş, ya poşkalarını yiveliş niyetimiz yok. Üzümüzün maaşı, üzümüzün nefesi, üzümüzün yitip açıdığın tutsa. Başka bir iş yok ki. Bu kadar ahaliye hem de bu bilip dur kılvatımız bu işlerin için. Doğru. Hidayet kardeşim senin gap olsa anlayla. Hakkımızda çık gaplar bolandı. Hem de 2 yıllık qarğan çağda ben bu yolga keyinroq kirdim. Biraz kechikibroq. Çünkü geçmişteki zamanlarımızda hazır bizim tilavatkan insanların hayatını yaşadık-da. Bular azgın. Nere toğlanlar yaxşı degan fikirler bilen biz uzun zaman pek kulak vermedik. Nasip çünkü milletinin istiqbali siyasi istiqbali devletçilik yolları burmalangan İslam'ın hata fatvaları bilen bir tuyuq yollarda kavak halk koçup kirip kalganlığı mevsumlarda, şundak bir tuyuqlarda, şundak bir çağlarda Kerim Zahir Efendi'ninki İslam namının başkaçı bir uçukçılıkla
ifodalagan vatan haqidagi maqolasi ko'rgandan tortib qayta bu Qur'on manbali din tushunchasi bilan yaqinlashish fursati bo'ldi. Aziz qarindoshlar, sizlar bizni tillayotgan, ayiblayotgan shu burun tiz cho'kkan o'lmalaringlarning oldidan uyinib olgan fatvolar bilan bizga aytayotgan tosh to'qmoqlaringlar, ranji minnatlaringlar, ta'lim malomatlaringlarni o'z vaqtida biz men yashagan bo'lganligim uchun sizlarni eng yaxshi tushunaman hozir men ekrandagilarga nisbatan. Kerak. Chunki men shu sizlar qilayotgan jarayonlarni men boshdan kechirganligim uchun. Ammo hozir qilayotgan ba'zi amal ish harakatlarimizningki o'z vaqtidagi mushriklarning ish amallariga tamoman o'xshab ketayotganligini tarixni, siyrat tarixlarini o'qigan vaqtinglardagi aslilarni qayta eslab boqsanglar shuni eng tushib qilyapsizlar. Ya'ni bosh ko'zni chumkib olgan Muhammadning so'zini anglab qolmasligi uchun bosh ko'zni chumkib olgan voqeliklar bo'lgan mushriklarning. Dastlab parvo qilmagan, keyin qarshi turgan, oy bilan kunni birli o'zinglar amal qilib boshqa odamga demagin degan, ya'ni bizga da'vatdan butun takliflarni o'z vaqtida mushriklar payg'ambar alayhisolamga degan. Unda sen Muhammad o'qollig'imi deb tuhmat tortishing mumkin ko'ngan odating bo'yicha rasululloh sifatida bilan ilib aytgan chog'da Allohning so'zini kim yetkazsa, rasululloh shu kim. Demak, agar bizning yetkazayotganimiz Qur'on ekanligiga Alloh guvoh bo'lsa, biz rasululloh bo'lamiz hozirgi holatda. Nabiy bo'lolmaymiz albatta. Nabiy o'ldi. Lekin rasululloh bo'lish sifati sizlardan bo'ladi aziz qarindoshlar. 54 son bo'ldi bugun. Bugungi oxirgi temada, oxirgi programmada ustoz ilgari o'tib ketgan programmalarni asosan yana bir qatam xominni tasqab, dinini ilg'ab, ixchamlashtirilgan bir shaklda sunib bergan bo'ldi. Ve dadilarına dedi ki, biz Kur'an-ı Kerim'e iman ettik, peygamberlerge iman ettik, ularning hiçbirisini inkar qilmadik, aralarını bölüp etmedik, hemmisi Allah tarafından kelganligiga iman etdik. Endi şu Kur'an manbalik din tushunchasi bo'lganligi uchun, bu din ham Allohning dini bo'lganligi uchun o'tirib qo'yilgan fikr, taklif va qarash, Alloh nomidan Qur'ondan keltirilgan bayonlardan agar biz xato ketgan yeri bo'lsa, Qur'ondan dalil keltirib, bu bunday emas, mandati deydigan yuraklik o'g'lonlar chiqsa, biz albatta xursand bo'lamiz, xatoligimizni bo'ynimizga olamiz. O'tirda biz o'tib ketgan ulamo shayxlar va ismi yo'g'an mashayixlar va Qur'on bor. Biz hozir o'zimiz an'anadan tortib o'rganib kelgan dinimizni bir nuqta, qo'limizdagi Qur'onni bir nuqta qilsak ve özümüzün bir nokta vaktimizde 3 noktadan qaysisi en mükemmel ve özgermez ölçemge en layık süpet egerse Kur'an. Çünkü Kur'an kelgen, vahiy kelgen yoludaki jarayonlar, yani hadislerden okşaş jarayondan kelgen tutsa degan okşaş balalarcha qiliqlarda tushunchalar bo'layotsizlar. Qur'onning o'zining ichidagi qaranglar qarindoshlar, o'zining ichi agar bugun kunlikda Qur'on Karim osmondan pok uchib qolgan bo'lsa, uning ilohiy bir Qur'on ekanligini isbotlag'ili bo'ladigan darajada ichidagi mukammalliklar bor. Buning sizlar diqqat qilmayotgan bo'lsanglar, ham diqqat qilib boqinglar. Shu Qur'on o'zini o'zi isbotlayotadi. Shu nuqtadan Qur'ondagi manbalarni ko'rsatib turib, bizning bu o'zi xatoligimizni ko'rsatib beradigan qarindoshlar bo'lib qolsa, albatta xursandlik bilan ustimizga olamiz. Agar Qur'onning sirtidan bo'lsa, buni biz inkor qilmaymiz deydi da'vatimiz. Shu fikrda ketyapmiz. Hem Allohninki halol harom fatvo berish haqqi faqat Allohga oid ekanligini Qur'ondagi belgilardan o'rgangan bo'ldik. Kimdi-kim Allah belgilamagan bu nimalar bilan, o'lchamlar bilan hukm chiqarib, halol harom fatvosi belgilasa ve şunu qabul qilsa, shuni qabul qiluvchi shu fatvoni chiqaruvchiniki bandisi yoki u fatvoni chiqaruvchini iloh qilib oluvchi bo'lib qolganligini biz o'rgangan bo'ldik. Endi sizlar qayta qarab boqing qarindoshlar. Qaysi fatvo bilan, qaysi olimning, qaysi aqidaning, qaysi e'tiqod, qaysi yo'lning fatvosi bilan aytayotgan chammanglarni nega aytayapsizlar? Ya'ni qayta qarab boqinglar. Mayli sizlar kim bo'lishinglardan qat'iy nazar. Mayli o'qigan odam bo'linglar, o'qimagan odam bo'linglar, sizlardan faqat talab qiladigan narsa ikkilam. Biri aql bo'lish lozim. Ya'ni aqlinglar bo'lsin azroq. Sizlarda bir aql degan bir narsa bo'lsinki, u aql
tefekkür kılgan akıl. İkincisi bir balağat, yani müstakillik. Özünleri bir müstakil narsa olsun. Başkalarga ergişidigan emas. Ma akıl bilen kiriyatgan, içimizge kiriyatgan, mağımızga kiriyatgan informasyonlarni, uçurlarni, bilimlerni ilgaş arkalı siliştirgudek bir akıl, bir balağat olsun. Yani müstakil bir irade olsun. Bu iki narsalar bolgan qardaşlarımızdan aman bir kuni programmalarımızda o'tirib qo'yilayotgan haqiqatni tonib yetadiganligini biz jazm qila olamiz. Onun uchun barliq tefekkür qil ahlininki hamon bir kuni bu yo'lda chiqishadiganligiga iymonimiz bilan komil. Ayıplayotgan qarindoshlarga Janob Allohdan hidoyat, to'g'ri yo'l tilaymiz. Nimalarni ixchamlashtirilgan fikrlarni Facebook sahifalarimizda qo'ydik. İlmiy reddiyalar olsa elbette qarşılamayız. Lekin taptani malomatlaringlar olsa, bu sert gaplaringlar olsa, ular faqat o'zinglarning yuziga qaytib keladigan shaltoq bo'lib qoladi. Yana bir eskartish olsun. Mening so'zim shunchaki bo'lsin degan. Yana bir minut nemini unutib ketdi be. Mao Dünya Uyghur Qurultayıniki yig'iniga 2-islama ketayotgan vaqtda O'limalar birligidan Dünya Uyghur Qurultayiga telefon qilib, agar Kerem Zoir mush Dünya Uyghur Qurultayiga kelsa biz bormaymiz deb, shu Sharq Turkiston O'limalar birligi degan shu nom ataqni ishiltish orqali meni ashaga bog'izmaslik uchun harakat qildi bular. Men shu Germaniyaga mang'ilgan qartama aeroportga ketayotgan vaqtda uni Turg'un Hojim menga telefon qilib dedi. Endi u yerga borgandan keyin, unig'im qaramay men bordim u yerga, borgandan keyin u fatvosini almashtirib, ammo Kerem Zoir u yerga kelibdi, uni o'zi so'zlashmang deb u yerda unda buyruq chiqarishlik. Endi buning o'zi butunlay bir insonlikqa, bir olimlikqa, agar o'lima bo'lsa, o'limalikqa bir zid kelgan bir narsa. Albatta kerak shu yerga kelgan odamlar bor. Hattoki ma u Yevropada kelgan diniy mollamlar var misal. Aş mollamlar bilan birga kelib turib, ashuni Kerem Zoir degan odam bilan bir so'zlashib ko'ringlar deydigan o'rniga so'zlashmang degan gapda. Bunun bu qadar hamdalqada ahmoq ya ko'nmaydi. Nima desak bo'ldi ekan, buning ismi yo'q. Ashundaq darajadagi radikal insonlar o'lima degan bir nom ataqda bo'lib qolishlik. Bu nihoyatda o'limalikqa zid keldigan, o'limalikqa o'zi haqorat bo'lgan bir narsa. O'lima bundaq bo'lmaydi. O'lima deganning o'zi, masalan, meni ozg'un debdi. Men ezib ketgan bo'lsam-mu, shu sizlarning bir qarindishinglarman. Meni qishimga kelib, shu ezib ketgan yo'limni ko'rsatib berish haqqing var sizlarniki. Mecburiyeti. Mecburiyeti var. Onda qilmoqchi yo'q bu yerda. U meniki oldi kelimdan nim qilib, u yerga bormaslik, o'ziniki shu O'limalar birligi degan qalpoqni ishiltish orqali o'zi men ashak bog'izmaslik, mundaq o'zi ilm-fikrlarni ishiltishda bu o'zi sizlarga hech qachon yarashadigan narsa emas. Ham sizlarniki bir tuzuk bir nima deymiz endi bir odam ekanligingizmi dalil bo'lamagan bir narsa misol. Bu qanday bir insonlik misol. Onda degan bo'lsa, Dünya Uyghur Qurultayi binasi demabdi bunga. Ya ular u yerda din so'zlanmaydi va vatan millatlik ish so'zlanadi deb javob bergan o'shaydi. Shuning bilan ular jim turibdi. Keyin men borsam, u meni ko'rishga odam yo'q, ko'rishmayga odamdan shu molluldan bir ishkisi ko'rishmay bo'lingda maytatib yurdi. Boshqa hammasi bilan ko'rishib shu yerda shundoq yaxshi o'tdi. Ammo shu maytatib turishga nima hojat bor? Oyatni kip atayin men o'lima deb. U Yevropadan qatnashgan o'lima va sen o'lima bo'lsang, bir yerga unda chaqirib kelamaydi. To'taygiz gaplashaylikmaydi. Bizniki zot nemimiz talashayotgan nemimiz var bu yerda. Degan vaqtida u yerda hamma masala o'tirib tushidi. Bizning nem maqsadni qilayotganligimiz yoki devatgan bu o'tirib qo'yayotganimiz haq nohaq ekanligi shu yerda o'tirib chiqadigan gap. Ham bundaq narsa oyat qilib qiliqliq, ularning o'zi berib, u yerda uni gaplashmaysa, ular kasi bo'lmaydi. Sen kim o yerda men vatan millat uchun xizmat qiladigan yerga meni bog'il qo'ymaydigan kim o senlar zodi? O vaqtda Xitoyning siyosiy kengashidagi bir narsa degan gap bu yerda. Agar o'z o'lima bo'lsa, o'lima bunda qilmaydi.
Bunu mu dep koyayım ben? Nayet açıkım kelgetdim hayır begara kaynap ketsem bek ağzımdan başka gap çıkacak. Ama o'zi bundaq narsalarga diqqat qilish lozim. Abdülaziz Birader başka yapma. Meninki başka gepim bir eg'iz gepim bormi shu bu da tehditlarni men burun anglab ketdim, nurg'un angladim. Lekin o'zimiz shu Allah azmaydi, azmas Allah Qur'oni Karimni bizga tushirib berdi. Bu qiyomat kishi bu kuchga ega. Muhammed Aleyhisselam tugab ketdi, nabiylik vazifasi, nabiylik, rasululuk vazifasini tugatib o'qib ketdi. Undan keyin qolgan narsa nima? Shu Qur'oni Karim. Yani bundan keyin Muhammed Aleyhisselam'dan keyin insan nima bo'lmaydi, faqatlam böyle prinsiplar. Yani kitapdagi vahiy o'lcham bo'ladi uchun. Şunu biz başka narsaga ergashmadik, shu o'lchamga, shu vahiyga, Qur'onga ergashib menyapmiz. Ölüm bilan tehdit qilgan qarindoshlarga deb qo'yay, ölüm qo'rqadigan narsa emas. O bir perde. Uchun ben hozir o'lib ketsam, bu hayotim oxirlashadi, lekin yeni bir hayot boshlanadi inshaalloh. Shunga bu bak mushu o'lim bilan tehdit qilsak yoki boshqa bir nima qilsak, bu odamni qo'rqib to'xtab qolarmiki demanglar. Biz haq yo'l, shu haq deb Allohninki Qur'oniga ergishmamiz. Shunga hamda qo'lingizdan nima kelsa qilsanglar bo'ladi shu. Allohning o'ziga omonat. O'limdan qo'rqib qolmaymiz. Endi nurg'un haqiqatlarni o'zgacha aqlning yakuni bilan bayon qilib ifade etishga tirishdik aziz qarindoshlar. Shularning ichidagi birisi, ya'ni bizda izchil ko'rilayotgan xatolardan birisi, ana avvalga qara degan bo'lsa, kichik bolalar ma barmoqning uchiga qarab turib oldi ekan. Bola cho'ng qilib baqqanda bo'lsa, shuni eslanglar. Bolam ayaq qara degan chog'da qo'lning uchiga qarab turib oladi qarindoshlar. Bolaning aqli qo'lni ko'rgidek aql bor. Bu sizlar da'vatgan payg'ambar, undan keyin kelayotgan mazhab, aqida, palonchi imom, pistonchining, pokonchining da'vatganning hammasi ko'rsatgan. Barmoqni ko'rsatganlarga o'xshaydi. Ammo ko'rsatilgan narsa nima? Payg'ambar nimani ko'rsatgan bo'lsa, ular shuni ko'rsatgan. Payg'ambar ko'rsatgani Allohning yo'li. Hozir qadar da'vatgan Allohning yo'li va Allohning rasulining yo'li. Ikki yo'l yo'q, bir yo'l ulash kerak bu yerda. Agar ikki yo'l bo'lsa, Rasululloh Allohning sherik bo'lish kerak. Ammo hayotining oxirigacha sherik bilan kurash qilib o'tgan bir zotga varislik qilaman da'vatgan bu aql egalari qanday qilib payg'ambar alayhisalom ko'rsatgan barmoqning uchiga qarab turib oladi, ammo barmoqning uchidagi ko'rsatilgan narsaga qarash bo'lmaydi deb kelyapmiz. Bugungi so'z temasi nima bo'ldi desa, bizga qarab turib olmanglar. Bu ekranda ko'rayotgan biz uchaylar sizlarning nazaringlarda hech nega arzimaydigan odamlar bo'lishimiz mumkin. Nim deb ayb topsanglar topaolaysizlar. Hammalarning ichiga bir pichoq bo'lsak, ichimizdan qonjiring jirin chiqadigan odamlar. Ammo biz da'vatgan, biz ko'rsatayotgan haqiqat qarashga bir himmat qilib boqinglar. Shu vahiy deganning ma'nosi shu ishorat. Vahiy boshqa narsa emas. Oyat deganmi shu belgi, umumiy ishorat shu. Qur'onmi oyat, sizmi, menmi oyat, Allah'ın yaratgan tağ daryolarimi oyat, Uyg'ur bulab yarilishimizmi bir oyat hem shu. Qur'onning ichidagi narsalar ashulami oyat hem shu. Hammasi oyat hem shu. Shunlashqaliqi biz boshqa bir narsa demedik shu. Qarinishimiz deganga o'xshash shu Alloh ko'rsatgan oyatlarni sizlar bilan ushlashtirishga tirishyapmiz ham shu. Boshqa bir ish yo'q bu yerda. Bizim sizlarga o'xshashlar oddiy odam, payg'ambar alayhisalom shunday oddiy odam ekan, o'zinglar uni oshirib boshqa ulug'lashtirib olgandan keyin farq shaklini qila oltirdi. Qani qolgan yana izlaninglar aql egalari bo'lganliginglar uchun bugungi tema shu biz nima qilyapmiz degan haqida 1 yilga yaqin, ya'ni 54 sondagi Qur'on Karimdagi mazmunlarni ixchamlashtirib bir xulosalab bir shaklda bo'ldi. Yana gapimiz gap o'tirib qo'yilgan qaysi mazmun haqida manbani Allohning manbasini olib turib, Alloh bizga qoldirib ketgan narsalarni aytilib turib, Qur'on Karimdan va boshqa kitoblar. Raddiya bersanglar, xatoyimizni ko'rsatib qo'ysanglar, albatta bo'ynimiz qildan inchga.
Biz onu qabul qilamiz. Xatolikqa esli turib olganlardan emas. Sözümüz söz. Şuna ekranda agar Shu. ya reddiya beradigan qarindoshlar bo'lsa, mana falan programmangda chiqib, mayatmanda deb ekansa, bu bunda emas, ayet xato tushunibsa, deydigan bo'lsa, albatta qarshi olamiz. Zalikal Xususan kitabu bu la raybe fihi hudellil muttaqin degan. La raybe fihi degan kitap faqatla bir. Kitubi sitte emas, kitubi tis'a emas hamda shu. Şoň biz şu işe hech qanday shak bo'lmagan, şunu shaksiz mu iman endi? Ha şu Şuna la raybe fi'ni mi? Beşide de ustoz deb o'tib ketdi go'y, misli ha şekilde bana başka o'xshamagan, yani şunun o'xshi berildi degan davoni qiladigan qarindoshlar bo'lsa, aslında mushuni o'zini munozir qilsak bo'ladi yana. Doğru. Yani münazir qilish uchun hozir qadar ikki narsani shart qildik. Biri kimligingni aniq qo'llash kerak aziz qarindoshlar. Oldinlar pardadan yuzini taqib turib, kim ekanligini uqtirmayman desanglar, bu da durust olmaydi. İkincisi, tema aniq qo'llash kerak. Nima to'g'risida deyishimiz, qaysi temada, qaysi mazmunda deyishimiz, shuni aniq belgilasanglar, albatta ekranimiz ochiq. Bugun agar filaylar ekranni yo'q bu bo'lmaydi desanglar, o'zingizning xohlagan ekrandan biriga taklif qilinglar va basaq bo'ladi. Adillik şartı bilen. Aman bulamdık. Oldu. Bu da acillik Başka boğazla. İlkas yak Allah'a emanet. Hilakatem görüşülüğü Allah'a emanet.